Ассаламу алейкум, эфирде Ахбарот 24 дастуры. Бүгін дастурымызда. Янги оқу елі, у қандай болады? Давлатымыз рахбары райсілігі де өткен видеоселектор еғылышды, шу ва іштимай хмайы масалалары мұхакима қаланды. Бостонлық туманыда башқаруының алоқыда тәртибіні жари етіш арқалі туризм жадал рывожлантырлады. Озодлик шкухыдан артық бақыт бар ма? Ушбу туйғуны өз хайотыда хис қылген юрташларымыз тақдир мысалыды. Инновацион иншоатларда заманавий шароитлар. Құрлышы якуниге етеоткен давлат хызматлары марказларның янги имкониятлары. Пойдақтымызды куз қыш мавсумыге тайоргерлік кедейапты. Уны беталафат өткезіш бойча ішлер қай тарызда ташкер етірмоқты. Халқаро армия ойларда мамлекетімізнің 16-та жамасы ватанымы шарафыны мұнасып хымая қылмақты. Мусабақа күндалегіден репортаж. Өзбекистан Республикасы президенті Шавкет Мирзиёев райслигида бүгін коронавирус пандемиясы оқыбатларыны юмшатыш бойча көрлеоткен чора тадбырлар тахлилі, ахалыны іштимайы қолап қуатлаш, умуми орта талым муасасаларды оқу еліге тәйіргелік масалалары бойча видеоселектор йығылышы өткезілді. Davlatimiz rahbari kun tartibidagi asosiy masalaga o'tishdan oldin koronavirus bilan bog'liq vaziyatga to'xtaldi. Joriy haftada kuniga o'rtacha 370 ta yangi bemor aniqlangani, karantin talablari yumshatilgan hozirgi sharoitda ushbu raqam nazorat ko'rsatkichi bo'lishi qayd etildi. Hokimlar, sektor rahbarlari hamda mutasaddi idoralar xodimlari har bir mahallada, jamoat joylari, transport va korxonalarda sanitariya talablari bajarilishi bo'yicha temir intizomni ta'minlashi zarurligi aytib o'tildi. Ayniqsa to'y marosimlarini bir necha kun davomida yoki bir kunda 3-4 marta o'tkazish holatlariga chek qo'yish kerakligi ko'rsatib o'tildi. Koronavirusga chalingan bemorlarni dunyodagi eng ilg'or va ishonchli usullar bilan davolash uchun barcha choralar ko'rilayotgani Jumladan hozirgi paytda Rossiya, Germaniya, Turkiya, Xitoydan 75 nafar yuqori malakali shifokor yurtimizda ish olib borayotgani ta'kidlandi. Hali koronavirus yonimizda yuribdi. Koronavirus albatta kamayapti, lekin biz bunga juda katta chora tadbirlar ko'ryapmiz. Mana davolanganlar 37873 nafarga yetdi, 93%. Shu masala bo'yicha bosh prokurorimizga alohida topshiriq va viloyat hokimlariga, rayon hokimlariga agar qaysidir rayonda, qaysidir qishloqda, mahallada mahalla raisi, rayonda hokimi, viloyat hokimi mana shu kasallikni yashirish kasal bo'lganlarni Mana shu bizda svotkalarga bermakon choralar tadbir qilsa juda katta jinoiy javobgarlikka tortish kerak. Bu xalqimizni sog'lig'iga ta'sir etayotgan juda katta zarar bu. Shuncha tajriba orttirdik. Ana shu tajribani inobatga olib biz faqat haqiqatni bildirib, odamlar bilan muloqot qilib, hamma joylarda mukammal tizimni hisob-kitobni joyiga qo'yishimiz kerak. Fursatdan foydalanib, aziz va hurmatli vatandoshlarimizga, xalqimizga murojaat qilib, mana ko'ryapsizlar, Yevropada yana karantin normalarga qaytish majbur bo'layapti. Har kuni oynay jahon orqali ko'ryapsizlar, zararlanganlar soni kun sayin ko'payapti. Biz yana karantinga qaytmasligimiz uchun birinchi kundan boshlab aytayapman. Metin intizom bilan qudratli bo'lib chiqishimiz kerak. Biz karantin normalarga e'tibor qilib, maskani yechmasdan, masofa ushlab, shu cheklovlarga albatta hamma e'tibor berish kerak. Hamma masala o'zimizni qo'limizda. O'zimiz ogoh, sezgir, ehtiyot bo'lib, intizom, tartib, karantin normalariga juda katta e'tibor bilan qarash oiladan boshlab, mahalladan boshlab, rayon, shahar, viloyat va butun jamoatchiligiga befarq bo'lmasdan tajribamizga suyangan holda mutaxassislarni bergan tavsiyalarni e'tibor qilib, ham sog'lig'imiz, ham iqtisodiyotimizga e'tibor berib, shu sharoitga, shu muhitga munosib harakat qilib yashasak, natija boshqacha bo'ladi.
Yig'ilishda ko'makka muhtoj oilalarga moddiy yordam berish masalasi ham ko'rib chiqildi. Shu maqsadda 26 avgust kuni davlatimiz rahbarining aholini ijtimoiy qo'llab-quvvatlashga qaratilgan qo'shimcha chora-tadbirlar to'g'risidagi yana bir qarori qabul qilingan edi. Qarorga ko'ra ko'makka muhtoj oilalarning bolalarini qishki kiyim-bosh, maktab formasi va o'quv qurollari bilan ta'minlash maqsadida temir daftarga kiritilgan, boquvchisini yo'qotgan va nogironligi bo'lgan 16 yoshga to'lmagan bolalarga 500 ming so'mdan yordam puli beriladi. Ushbu moddiy yordam bilan jami 810 mingdan ziyod bolalar qamrab olinadi. Buning uchun 400 milliard so'mdan ortiq byudjet mablag'lari ajratildi. Boquvchisini yo'qotgan oilalardagi va nogironligi bo'lgan 16 yoshga to'lmagan bolalar bo'yicha aniq hisob-kitoblar mavjud bo'lib, to'lovlar pensiya jamg'armasi tomonidan pensiya va nafaqaga qo'shib beriladi. Bu juda qulay, chunki tizim bor. Mahalla va oilani qo'llab-quvvatlash vazirligi, hokimlar hamda sektor rahbarlariga yordam pullarini muhtoj oilalarga adolatli, ochiq va to'g'ri yetkazib berish, hech kimni e'tiborsiz qoldirmaslik yuzasidan topshiriqlar berildi. Aholi bilan uchrashib, ushbu mablag'lar haqiqatda yordamga muhtoj bolalarning barkamol rivojlanishi va sog'lig'i uchun sarflanishi zarurligini tushuntirish vazifasi qo'yildi. Butun dunyoga yoyilgan koronavirus pandemiyasi ta'lim sohasi oldiga ham yangi muammo va talablarni qo'ymoqda. O'quv yilining boshlanishiga esa sanoqli kunlar qoldi. Albatta, oradagi katta tanaffusdan so'ng o'g'il-qizlar qadrdon maktablaridagi mashg'ulotlarni sog'ingan. Barcha ota-onalar, o'quvchi yoshlar ushbu jarayon hozirgi murakkab vaziyatda qanday shaklda olib boriladi va darslar qachon boshlanadi degan savollarga javob kutmoqda. Video selektor yig'ilishida ana shu savollarga oydinlik kiritildi va yangi o'quv yilini boshlash bilan bog'liq masalalar atroflicha muhokama etildi. Xabaringiz bor, mamlakatimizda ilk koronavirus infeksiyasi aniqlangandan so'ng 16 martdan boshlab an'anaviy ta'lim jarayonlarini to'xtatishga majbur bo'ldik. Mana 5,5 oydirki farzandlarimiz jonajon maktabiga bora olmasdan tengdoshlaridan ajralgan holda uy sharoitida onlayn tahsil olmoqda. Ota-onalardan kelib tushayotgan ko'plab murojaatlarga ko'ra, bu o'g'il-qizlarimizning uyda qolishiga ta'lim va tarbiyasi izdan chiqishiga, jamiyatdan ajralib, ruhiy ta'sirga uchrashiga sabab bo'lmoqda. Kuni kecha Jahon sog'liqni saqlash tashkiloti rahbariyati jahonda koronavirus kasalligi yana 2 yilgacha davom etishi mumkin deb aytdi. Biz ham shundan to'g'ri xulosa qilishimiz kerak. Bu degani pandemiya sharoitida koronavirus bilan yashashga, ishlash va farzandlarimizga ta'lim berishga doimo tayyor bo'lishimiz kerak. Hozirda barchamizning qiynayotgan savol yangi o'quv yilini qachon, qanday tashkil etamiz? Ta'lim jarayonlarini imkon boricha tezroq va sifatli tiklash yurtimiz kelajagini hayot muammosi masalasi bu. Bugungi kunda maktablarda 6 million 200 mingdan ortiq o'quvchilar ta'lim olishini inobatga olsak, maktab ta'limiga befarq bo'lgan bironta oila yo'qligini aytishimiz mumkin. Vazirlar mahkamasi xodimlari, apparatimiz xodimlari, joylardagi viloyat hokimlari, rayon hokimlari, maktab direktori, o'qituvchilari, ota-onalar bilan muhokama bo'ldi. Juda murakkab masala. Agar har safargidek tartib intizom bilan, mas'uliyat bilan har bir mahalliy rahbarlar o'zimizni farzandimizga, o'zimizni nevaramizga, o'zimizni oilamizga bo'lgan munosabatni bildirib, xalq ta'limini xodimlari bilan, hurmatli muallim va o'qituvchilar, maktab direktorlari bilan birga juda katta jarayonni boshlashimiz kerak. Albatta, biz ota-onalardan ham so'rov o'tkazdik, so'rovlar natijasini ham hammamiz bilamiz. Ular o'z fikrlarini bildirgan. Ota-onalarga ham, xalq ta'lim xodimlariga ham murojaat qilib, joylardagi mutasaddi tashkilotlar rahbarlariga murojaat qilib bir narsani aytmoqchiman. Juda murakkab vaziyatdan qachon chiqib keta olamiz. Hozirgi bugun mana shu selektorga aytilgan hamma masalalarni hisob-kitobini joyiga qo'yib, tayyorgarlik qilib, hali vaqtimiz bor. Ko'p ota-onalarda nimaga 1 sentyabrdan emas degan savol ham ko'ndalang turibdi. Yakka yagona to'g'ri qarorni joylarda qabul qiladi. Bir hafta shoshilmasdan har bir maktab, har bir o'qituvchi, har bir ota-ona bilan bevosita muloqot qilib, keyin qaror qabul qilamiz. Hech kim Toshkentdan turib shunday bo'ladi deyishga haqqi yo'q.
joylardagi rahbarlarni o'zi bizga bu gaplarni aytish kerak. Har bir maktabni o'zi direktori mas'uliyat va javobgar, sektor rahbari, rayonni, shaharni hokimi mas'uliyatini bo'yniga olish kerak. Депутатлар, махалий хакимликлар, оқытувчилар ва ота-оналарнинг хоҳиш ва истакларини қондириш мақсадида мактабларимизда таълим жараёнини бир вақтни ўзида икки хил шаклда ташкил этишга қарор қилдик. Яъни, таълим жараёнини аксарият ота-оналар талабларига кўра анъанавий, шу билан бирга масофавий шаклда ташкил этишга мажбур бўламиз. Нимага десангиз, талаб, хоҳиш, истаклардан келиб чиқиб pastdagi sharoitdan kelib chora tadbir qilamiz. Bu chora tadbirga hamma sharoitlarni davlat yaratib beradi. Hammasi o'zimizga bog'liq. Yana bir marta aytayapman, atrofimizda yuribdi virus. U qanday aql bilan bizni kasal qilayotgan bo'lsa, biz 10 karra aql bilan virus bilan ishlasak natija bo'ladi. Boyligimizni beryapmiz sizlarni qo'llaringizga. Mana shuni hamma bilish kerak. Xalq ta'limi vazirligi tomonidan alohida so'rovnoma tuzilib, har bir ota-onaning fikri batafsil o'rganildi. Bu tadbirda 5 million 500 ming nafar ota-ona ishtirok etdi. Ularning 76% ta'lim jarayonini maktabga qatnagan holda, ya'ni an'anaviy shaklda olib borish tarafdori bo'lgan. 24% esa masofaviy shaklda teledarslar orqali davom ettirishni ma'qul ko'rishgan. Bundan tashqari mazkur masala yuzasidan dunyodagi vaziyat ham o'rganildi. Birlashgan Millatlar tashkiloti bosh kotibi Antonio Guterres pandemiya sababli ko'p davlatlarda to'xtab qolgan ta'lim jarayoni oqibatlari kelgusida dunyo hamjamiyati uchun o'ta og'ir bo'lishi mumkinligini aytdi. Bu degani barchamiz pandemiya sharoitida koronavirus bilan yashash, ishlash va farzandlarimizni o'qitishga tayyor bo'lishimiz kerak. O'qituvchilar bilan o'tkazilgan muloqotlarda ham aksariyat pedagoglar bolajonlarning ko'zi va qalblarini sog'inganini, ta'lim va tarbiya berishga tayyor ekanini, maktablar ochilishini orziqib kutayotganini bildirishgan. Shu xulosalardan kelib chiqib, maktablarda ta'lim jarayonini bir vaqtning o'zida ikki xil shaklda tashkil etishga qaror qilindi. Ya'ni aksariyat ota-onalar talabiga ko'ra an'anaviy, shu bilan birga masofaviy shaklda yo'lga qo'yiladi. Yig'ilishda maktablar faoliyatini 16-sentyabrgacha bosqichma-bosqich yo'lga qo'yish ta'kidlandi. Mendan bugungi kun qahramonlari kim deb so'rashsa, bu sog'liqni saqlash xodimlari bilan bir qatorda hurmatli ustozlarimiz deb aytgan bo'lar edim, dedi prezident bugungi yig'ilishda. Davlatimiz rahbari jamiyatda o'qituvchi va ustozlarning obro'yini ko'tarishga e'tibor talab darajasida emasligini ta'kidladi. Bu yerda gap faqat moddiy rag'bat haqida emas. Biz o'zini yoshlar ta'lim tarbiyasiga bag'ishlagan har bir fidoi muallimga nisbatan yuksak hurmat, ehtirom muhitini shakllantirishimiz kerak. Bitta bolani 11 sinfgacha tarbiyalab, voyaga yetkazish qancha mashaqqat. Ayniqsa sinf rahbarlariga ko'p narsa bog'liq. Biz ularni eshitishimiz, qo'llab-quvvatlashimiz kerak. Maktabda o'zgarish bo'lmas ekan, hech qaysi sohada o'zgarish bo'lmaydi, dedi Shavkat Mirziyoyev. O'qituvchi va shifokorlarning fidoi mehnati, yuksak xulq-atvori namunasini namoyon etish maqsadida to'liq metrajli film va seriallar, ularning faoliyati haqida ko'rsatuvlar tashkil etish bo'yicha ko'rsatma berildi. Videoselektor yig'ilishida pandemiya sharoitida ta'lim jarayonini tashkil etish bo'yicha dolzarb chora-tadbirlar muhokama qilindi. Tuman va shahar hokimlari sektor rahbarlariga maktablarni sanitar talablarga muvofiq birlamchi vositalar bilan to'liq ta'minlash vazifasi qo'yildi. Sanitariya xizmati markazlari 5-sentyabrga qadar o'z hududidagi maktablarning yangi o'quv yiliga tayyorgarlik holatini o'rganib, jamoaga qo'shimcha o'quv treninglar o'tadi. Bundan maqsad maktablarga amaliy yordam ko'rsatib, ota-onalarning ko'nglini xotirjam qilishdir. Mahalliy xalq deputatlari kengashi 7-sentyabrdan boshlab o'z tumanidagi epidemiologik sharoitdan kelib chiqib, maktablar faoliyatini yo'lga qo'yish yuzasidan tegishli qaror qabul qiladi. Xalq ta'limi vazirligiga maktablarda harakatlar sxemasini ishlab chiqib, tajribadan o'tkazish bo'yicha topshiriq berildi. Bu tajriba asosida o'quvchilarni maktabda kim kutib olishi, qaysi sinf qaysi eshikdan kirishi, sinfxonalarning havosi qachon almashtirilishi kabi har bir qadam aniq belgilab olinadi. Bu salkam 6 oydan buyon o'quv dargohini sog'ingan bolalarning tezroq moslashishi hamda xavfsizligida muhim o'rin tutadi. Hozirgi sinovli davrda maktab direktori, sinf rahbari va ota-ona o'rtasidagi muloqotni har qachongidan ham kuchaytirish, uydan ta'lim oladigan o'quvchilarning o'zlashtirishini kundalik monitoring qilish lozimligi ta'kidlandi. Bu o'quvchilarning yaxshi bilim olishi, shu bilan birga sog'-salomat bo'lishini ta'minlaydi. Video darslarni sifatli tayyorlash, bu jarayonga davlat va nodavlat telekanallarini faol jalb etish, 3 ta telekanalda doimiy efirga uzatib borish zarurligi qayd etildi.
Axborot texnologiyalari va kommunikatsiyalarni rivojlantirish vazirligiga joylarda raqamli televideniya signali va internet tezligini ta'minlash, chekka hududlardagi kommunikatsiya tizimlarini to'liq testdan o'tkazish bo'yicha ko'rsatma berildi. O'quvchilar uchun internetdan foydalanishda imtiyozli maktab tarif rejasi joriy etilishi aytildi. Ta'lim muassasalaridagi tozalik va ozodalikni saqlash, sinfxonalar va atrofni dezinfeksiya qilish masalalariga alohida e'tibor qaratildi. Yig'ilishda qayd etilganidek, har bir maktabga Ichki ishlar va milliy gvardiya xodimlari biriktirilib, tartibni saqlash va karantin talablariga amal qilinishini nazorat etadi. O'quvchilar sog'lig'idan doimiy xabardor bo'lish maqsadida hududiy poliklinika yoki vrachlik punktlaridan kamida bir nafardan tibbiyot xodimi jalb etiladi. Pedagoglarning 1-oktyabrga qadar grippga qarshi bepul emlanishi, shu bilan birga o'qituvchilarning mehnatini munosib rag'batlantirish bo'yicha ko'rsatma berildi. O'quv dargohlari faoliyatida xavfsizlik choralarini ko'rish, shuningdek mahallalarda koronavirusga chalingan xonadonlarni o'z vaqtida aniqlab, maktab ma'muriyatini tezkor ogohlantirish muhimligi ta'kidlandi. Mutasaddi vazirliklarga maktablar uchun pirometr va dozatorlar xarid qilish hamda hududlarga yetkazish bo'yicha topshiriqlar berildi. Viloyat hokimlari maktablarni dezinfeksiya qilish, antiseptik vositalar, tibbiy niqoblar bilan ta'minlashga mas'ul etib belgilandi. Har bir rahbar o'z vazifasini chuqur his qilib, ishga sadoqat va mas'uliyat bilan yondashsa, ham tizim ishlaydi, ham xalqimizning talabini bajargan bo'lamiz, dedi Prezident Shavkat Mirziyoyev. Video selektor yig'ilishida maktab rahbarlari, o'qituvchilar va ota-onalar ham qatnashdi. Vazirlar va viloyat hokimlari kun tartibi yuzasidan axborot berdi. Respublika maxsus komissiyasiga muhokama qilingan chora-tadbirlarni inobatga olib, tegishli qaror qabul qilish topshirildi. Bugun davlatimiz rahbari O'zbekiston Respublikasi mustaqilligining 29 yilligi munosabati bilan davlat xizmatchilari hamda ishlab chiqarish va ijtimoiy iqtisodiy sohalar xodimlaridan bir guruhini mukofotlash to'g'risidagi hamda O'zbekiston Respublikasi davlat mustaqilligining 29 yilligi munosabati bilan harbiy xizmatchilar va huquqni muhofaza qilish organlari xodimlaridan bir guruhini mukofotlash to'g'risidagi farmonlarni imzoladi. Bugun O'zbekiston Respublikasi Prezidenti Shavkat Mirziyoyev O'zbekiston Respublikasi mustaqilligining 29 yilligi munosabati bilan davlat xizmatchilari hamda ishlab chiqarish va ijtimoiy iqtisodiy sohalar xodimlaridan bir guruhini mukofotlash to'g'risidagi farmonini imzoladi. Mazkur farmonga binoan mamlakatimiz mustaqilligini mustahkamlash, uning iqtisodiy qudratini yuksaltirish barcha sohalarda olib borilayotgan keng ko'lamli islohotlarni muvaffaqiyatli amalga oshirish borasidagi ko'p yillik samarali mehnati, xalqimiz farovonligini oshirishga qo'shgan munosib hissasi, xalqaro standartlarga mos ishlab chiqarish quvvatlarini barpo etish, iqtisodiyot tarmoqlarini raqamlashtirish, ilg'or innovatsion texnologiyalarni amaliyotga joriy qilish, qulay investitsiya muhitini yaratish va eksport salohiyatini oshirish, hududlar infratuzilmasini takomillashtirish, shahar va qishloqlarimiz qiyofasini tubdan o'zgartirish yo'lidagi ulkan xizmatlari. Jamiyatimizda millatlar aro do'stlik va totuvlikni mustahkamlash, yosh avlodni ona vatanga sadoqat, milliy va umum insoniy qadriyatlarga hurmat ruhida tarbiyalash ishlaridagi ibratli faoliyati hamda ijtimoiy hayotdagi faol ishtiroki uchun bir guruh yurtdoshlarimiz O'zbekiston Respublikasida xizmat ko'rsatgan paxtakor faxriy unvoni bilan O'zbekiston Respublikasida xizmat ko'rsatgan qishloq xo'jaligi xodimi faxriy unvoni bilan O'zbekiston Respublikasida xizmat ko'rsatgan chorvador faxriy unvoni bilan O'zbekiston Respublikasida xizmat ko'rsatgan pillachi faxriy unvoni bilan O'zbekiston Respublikasida xizmat ko'rsatgan iqtisodchi faxriy unvoni bilan O'zbekiston Respublikasida xizmat ko'rsatgan sanoat xodimi faxriy unvoni bilan O'zbekiston Respublikasida xizmat ko'rsatgan quruvchi faxriy unvoni bilan O'zbekiston Respublikasida xizmat ko'rsatgan transport xodimi faxriy unvoni bilan O'zbekiston Respublikasida xizmat ko'rsatgan fuqaro aviatsiyasi xodimi faxriy unvoni bilan El yurt hurmati ordeni bilan fidokorona xizmatlari uchun ordeni bilan mehnat shuhrati ordeni bilan do'stlik ordeni bilan sodiq xizmatlari uchun medali bilan
sog'lom turmush medali bilan, kelajak bunyodkori medali bilan, jasorat medali bilan, shuhrat medali bilan 100 yoshdan oshganlar shuhrat medali bilan mukofotlandi. Davlatimiz rahbari bugun shuningdek O'zbekiston Respublikasi davlat mustaqilligining 29 yilligi munosabati bilan harbiy xizmatchilar va huquqni muhofaza qilish organlari xodimlaridan bir guruhini mukofotlash to'g'risidagi farmonini ham imzoladi. Unga ko'ra, mamlakat qurolli kuchlarining jangovar tayyorgarligini oshirishdagi xizmatlari milliy manfaatlarimizni himoya qilish va tinchlikni ta'minlash, barqarorlik va jamoat tartibini mustahkamlash borasidagi xizmat burchini bajarish chog'ida martlik, jasorat va fidoilik ko'rsatgani uchun bir guruh yurtdoshlarimiz mehnat shuhrati ordeni bilan, birinchi darajali shon-sharaf ordeni bilan, ikkinchi darajali shon-sharaf ordeni bilan, do'stlik ordeni bilan, martlik ordeni bilan, jasorat medali bilan, sodiq xizmatlari uchun medali bilan, sog'lom turmush medali bilan, shuhrat medali bilan mukofotlandi. Mazkur farmonlarga binoan taqdirlanganlar ro'yxati matbuotda e'lon qilinadi. So'nggi yillarda Toshkent viloyatida turizmni yanada rivojlantirishga alohida e'tibor qaratilmoqda. Hududning o'ziga xos tabiiy imkoniyatlardan foydalanib, zamonaviy turistik infratuzilmalarni yaratish, xizmat ko'rsatish sohasida amalga oshirilgan ishlar ko'lamini oshirish zarur. Davlatimiz rahbari Bo'stonliq tumanida boshqaruvning alohida tartibini joriy etish orqali turizmni jadal rivojlantirish chora-tadbirlari to'g'risidagi farmonni imzoladi. Keyingi paytlarda turizm sohasiga e'tibor butunlay yangi bosqichga ko'tarildi. To'g'rida, uzoq yillar jannat monat yurtimiz, xushmanzara go'shalarimiz, betakror tabiatimiz haqida og'iz ko'pirtirib gapirardik-ku, lekin yaratganning o'zi ato etgan ana shu imkoniyatlardan samarali foydalanishga kelganda no'noqlik qilardik. Endi tushunib yetmoqdamizki, bunday imkoniyatlarga ega bo'lgan ko'plab davlatlar iqtisodiyotining salmoqli qismini aynan turizm sohasi gardaniga yuklab qo'yganiga ancha bo'lgan. Demak, bu borada omilkorlik bilan ish tutmoq kerak. Bugungi sharhimiz mavzusi bo'lgan farmon ham ana shu maqsadga xizmat qiladi. O'zbekiston prezidentining Bo'stonliq tumanida boshqaruvning alohida tartibini joriy etish orqali turizmni jadal rivojlantirish chora-tadbirlari to'g'risidagi farmonida ta'kidlanganidek, so'nggi yillarda Toshkent viloyatining turizm salohiyatini yanada rivojlantirishga qaratilgan kompleks chora-tadbirlar bosqichma-bosqich amalga oshirilmoqda. Biroq, bu borada yechimini kutayotgan qator masalalar borki, mazkur hujjat ana shu muammolarni bartaraf etish barobarida tumanni kompleks ijtimoiy-iqtisodiy rivojlantirish, aholi daromadlarini ko'paytirish, turmush sharoitini yanada yaxshilash maqsadida qabul qilindi. Davlat statistika qo'mitasining ma'lumotlariga ko'ra, yilligi 600 mingga yaqin O'zbekiston fuqarolari chet elga chiqib, u yerda deyarli 1 milliard 300 million dollarga yaqinroq sarf xarajatlarini qoldirishadi. Bu nima degani? Bu pullar albatta respublikamizda ham qolishi mumkin edi. Shundan kelib chiqib, mana Bo'stonliq tumanida shu ilk bor shunaqa loyihalarni amalga oshirish bo'yicha prezidentimiz qaror qabul qildilar va tegishli mana farmon ham imzolandi. Va bu farmonga ko'ra erkin turistik zonani rivojlantirish nuqtai nazaridan bu yerda ko'plab preferensiyalar va yangi imkoniyatlar yaratilmoqda. Raqamlarga e'tibor qaratamiz. Ayni paytda hududi 4.9 ming kilometr kvadratni tashkil etuvchi Bo'stonliq tumanida 7 ta sharshara, 4 ta soy, 37 ta qoyatosh, 18 ta dara, 5 ta buloq, 3 ta qayin o'rmonlari kabi ekoturizm obyektlari mavjud. 2018 yilda bu yerga 432.6 ming nafar sayyoh kelgan bo'lsa, 2019 yilda ushbu ko'rsatkich 531 mingtaga yetib, 22% oshgan. Biroq, mavjud imkoniyatlarga solishtirganda bu yetarli emas. Chunki hududda 2.1 mingta konteyner va 3.3 mingta palatkalardan iborat jami 26.2 ming o'rinli yengil konstruksiyali qurilmalarini yaratish imkoniyati bor.
Tumanning turistik yo'nalishdagi ana shunday raqobat bardosh ustunliklaridan samarali foydalanish, hududning ixtisoslashuvini aniq belgilash, turistik, muhandislik, transport va ijtimoiy infratuzilmasini rivojlantirish, investitsiya muhitini tubdan yaxshilash orqali aholi bandligini ta'minlash uchun farmonga binoan 2022 yil 31 dekabrga qadar Toshkent viloyati Bo'stonliq tumanida alohida ma'muriy boshqaruv tizimi joriy qilinadigan bo'ldi. Farmon bilan belgilab berilgan yangi boshqaruv tizimiga asosan Bo'stonliq tumani bevosita vazirlar mahkamasiga uysunadigan bo'lyapti. U yerdagi ichki ishlar, soliq hamda prokuratura rahbarlari bevosita respublika darajasidagi rahbarlarning o'rinbosarlariga tenglashtirilmoqda. Yangiliklardan bittasi chet ellik maslahatchi lavozimi hamda hokimning apparat boshqaruvchisi lavozimi Turizm bo'yicha o'rinbosar lavozimi joriy etilyapti. Alohida ma'muriy boshqaruv tizimi doirasida bosh vazir o'rinbosari, turizmni rivojlantirish davlat qo'mitasi raisi, bir vaqtning o'zida Chorvoq erkin turistik zonasi direktsiyasi direktori lavozimini egallaydi va u Bo'stonliq tumani hokimligi faoliyatini muvofiqlashtirib boradi. Mazkur ma'muriy boshqaruv tizimi doirasida shuningdek tumanda joylashgan dam olish uylari, pansionatlar, sanatoriylar va boshqa obyektlarni tasarruf etish, investitsion loyihalarni amalga oshirish uchun yer maydonlar ajratish, turizm obyektlarini barpo etish, xullas, hududda infratuzilmani rivojlantirish bilan bog'liq barcha xatti-harakatlarda Chorvoq erkin turistik zonasi direktsiyasi muayyan vakolatlarga ega bo'ladi. Direktor vakolatlariga xorijiy investorlar bilan kredit shartnomalari, investitsiya shartnomalari va kelishuvlarni imzolash vakolati berilmoqda. Shuningdek, Chorvoq erkin turistik zonasi rahbariga Bo'stonliq tumani hududida joylashgan davlat mulki bo'lgan obyektlarni ishonchli boshqaruvga topshirish vakolatlari berilmoqda. Hududda loyihalash ishlarini ishlab chiqish bo'yicha nufuzli xorijiy, ya'ni arxitektorlar, dizaynerlar, ularni jalb qilish vakolati ham berilmoqda. Ma'lumot sifatida aytish kerakki, Fransiyaning tadqiqotlar va xususiy sektorga yordam jamg'armasi ko'magida ushbu mamlakat kompaniyalari tomonidan umumiy qiymati 480 million dollarlik 3 bosqichdan iborat loyiha tayyorlangan. Birinchi bosqichda Chimyon hududida umummavsumiy kurort tashkil etish ko'zda tutilgan. Bunda turistik infratuzilmani rivojlantirish uchun Fransiya xizmatchiligining 48 million yevro imtiyozli kredit mablag'lari jalb qilinadi. Shuningdek, 20 gektardan ziyod yuqori jozibador va 50 gektardan ziyod o'rta jozibador yer maydoni ommaviy savdolarda sotiladi. Natijada 148 million dollar qiymatiga teng 120 ta turistik loyiha amalga oshiriladi. Misol tariqasida keltiradigan bo'lsak, mana bu yerda ko'rinib turayotgan obyekt deyarli 25 yil davomida umuman e'tiborsiz qolib ketgan. Ushbu farmon bilan yaratilayotgan shu sharoitlarni bilgan investorlar qisqa muddatda buni tiklash bo'yicha o'zining rejalarini taklif etib, tasdiqlandi. Ishontirib aytish mumkinki, yaqin 2 yil ichida bu yerda haqiqatan ham shu zamonaviy, shu xalqaro talablarga, standartlarga mos keladigan deyarli 20 gektar hududda yirik yana turistik maskanni barpo etiladi. Natijasida, ya'ni bu yerda, bu hududda yashayotgan fuqarolarimiz ish bilan ta'minlanadi. Ayrim obyektlarimiz borki, uni ham tan olib aytishimiz kerak. Katta-katta davlat idoralariga qarashli zonalarimiz, ya'ni sihatgohlarimizda ma'muriy binolari yoki masalan dam olish binolari bir kichkinagina qismni tashkil qiladi. Lekin katta-katta maydonlarni egallab, samarasiz foydalanib turganligi, qarovsiz yotganligini ham guvohi bo'layapmiz. Dastlabki xatlovdan o'tkazishimizda shuni aniq bildiki, bugungi kunda Bo'stonliq tumanida 45 ta davlat obyektlari, 35 ta turli xil mayda kichik yoki masalan dam olish zonalari kabi obyektlar bo'sh turganligi aniqlandi. Bu farmondan qo'yilgan maqsad o'sha 80 ta obyektlarimizdan samarali foydalanish. 2017 yilda birinchi hujjat chiqdi. Amirsoy tog'da Changi kurorti qurilishi bo'yicha. Hozirgi kungacha Amirsoy 40 ta shaledan iborat, 2 ta zamonaviy kanat yo'li ochildi. Tog'changi changi trassalari tashkil etildi. Bizga bundan ham ko'proq yordam imkoniyat berilyapti. Ikkinchi qismida 2 ta mehmonxona, 5 va 4 yulduzli hamda yangi kanat yo'llari va 500 o'ringa avtomobil mo'ljallangan avtoturargoh qurilmoqda.
Albatta, ulkan harakatlar katta mablag'ni talab qilishi tabiiy. Shu boisdan Turizmni rivojlantirish davlat qo'mitasi huzurida tog'li va olis hududlarda turistik infratuzilmani rivojlantirish jamg'armasi tashkil etilishi belgilandi. Jamg'arma mablag'lardan muhandislik kommunikatsiya tarmoqlari, energiya manbalarini rivojlantirish, ko'kalamzorlashtirish va boshqa bir qator maqsadlarda foydalaniladi. Tumanda amalga oshiriladigan islohotlarni muvofiqlashtirish maqsadida Vazirlar Mahkamasida tog'li va olis hududlarda turistik infratuzilmani rivojlantirish shobasi, shuningdek, hududda tabiatni muhofaza qilish, yer va tabiiy resurslardan samarali foydalanish, ekoturizmni rivojlantirishga oid qonun hujjatlari ijrosi ustidan samarali nazoratni tashkil etish maqsadida Bosh prokuratura tizimida tabiatni muhofaza qilishga oid qonunchilik ijrosi ustidan nazorat hamda yerlardan noqonuniy foydalanishni bartaraf etish bo'yicha ixtisoslashtirilgan prokuratura, turizm politsiyasi tuzilmalari tashkil etiladi. Bo'stonliq tumanining turistik salohiyatidan keng foydalanish, turistlar va mahalliy aholi uchun chinakam xavfsiz hudud yaratish maqsadida mazkur farmon bilan tumanga 15 nafar xodimlardan iborat shtat birliklari kiritilmoqda. Yuqoridagi barcha tadbirlar mamlakatimizni xavfsiz turistik davlat sifatidagi imijini oshirishga qaratilgan tadbirlardir. Uzoq yillar davomida muammo bo'lib kelgan qo'shimcha yer egallash oddiy holatga aylanib kelgan. Farmonimizda tumanning bosh plani tasdiqlangan. Tumanni bosh planidan tashqari uning yerga bo'lgan, ya'ni aholini, tadbirkorni yerga bo'lgan ehtiyoji ham yechimini beradi. Hattoki o'sha hammamiz biladigan turizmga mos bo'ladigan loyihalar asosida eng yirik loyihalar ham joriy qilinishi rejalashtirilgan. Bu nimani beradi? Bu o'z o'rnida shu tadbirkorlik faoliyatida mehmon uyi, shunga o'xshagan o'zini ish o'rni, o'zi ish o'rni yaratish maqsadida qilinadigan ishlarni hammasi tartibga solinadi. Chorvoq zonasidagi dam olish zonalarimiz aksariyati bu yoz oylarida ishlaydi. Qish oylarida esa Chimyon dam olish zonalari ishlaydi. Bu farmonda berilgan topshiriqlardan va qo'yilgan maqsadimiz Bo'stonliq tumanidagi barcha turistik obyektlarimizni 12 oy davomida uzluksiz ishlashini va aholimizni 12 oy davomida doimiy ish bilan ta'minlashdan maqsad qilib qo'yilgan. Shunday qilib, Bo'stonliq tumanida boshqaruvning butunlay yangicha shakli joriy etilmoqda. Ushbu soy harakatlar hududning foydalanilmagan imkoniyatlarini ochish va ulardan samarali foydalanish turizm sohasini jahon andozalari darajasiga ko'tarishga xizmat qiladi. Bu esa mamlakat iqtisodiyotini yuksaltirish, eng muhimi aholi bandligini ta'minlash, daromadlari va farovonligini oshirish yo'lida yana bir muhim qadamdir. Mustaqillik fuqarolarimizga hurlik, ozodlikni taqdim etgan bo'lsa, so'nggi yillardagi yangi taraqqiyot nafasi, xalqimizning shu yurt istiqboliga daxldorlik tuyg'usi har jabhada faolligini oshirdi. Bejizga jonajon vatanimiz qudrat manbai, saodat maskaniga aylanmayapti. Zero ozod kelajagini o'zi qurishni istovchi, faol va birdam xalq ko'zlagan, niyat qilgan har qanday cho'qqini zabt eta oladi. Bayram arafasidan shunday jasorat egalarining bir guruhi davlatimizning yuksak unvonlari bilan taqdirlandi. Munosiblik mas'uliyatini ularning o'zlaridan eshitamiz. Faoliyatim davomida bemorlarning ko'zidagi hayotga bo'lgan umid, ishonch meni ularga yordam ko'rsatishga undadi. Kollektivimiz bilan birgalikda bemorlarga bor kuchimiz, bilimimiz, malakamiz bilan yordam ko'rsatishga harakat qildik. Va o'ylaymanki, buning uddasidan chiqdik. Bir oylik faoliyatimiz davomida sport kompleksida tashkil etilgan gospitalda o'lim holatlari kuzatilmadi. Barcha bemorlarimiz tuzalib ketishdi. Bemorlar bizdan rozi. Qilgan mehnatlarimizni natijasi munosib taqdirlandi. Bizga, ya'ni menga Prezidentimiz tomonidan shuhrat medali taqdim etildi. Men bundan juda xursandman. Albatta, bu mukofot bir kichkinagina xizmatimizni bizlarni ulug'lab berilgan mukofot va bizlardan yanada elimizni, yurtimizni ravnaqiga hissa qo'shish uchun, xizmat qilish uchun bizlarni ilhomlantirishga berilgan bir mukofot deb bilaman. O'zingizni qilib turgan ishingizga bir e'tibor bo'lsa, e'tirof bo'lsa, albatta yana sidqi dildan ishlagingiz, mehnat qilingiz keladi. Va holi qudrat yoshlarimizga o'zlarimiz ustozlardan o'rgangan maqom sirlarini o'rgatishga
harakat qilib kelyapmiz. O'zbekiston Respublikasi mustaqilligining 29 yillik bayram tantanalari arafasida davlatimizning yuksak mukofoti Shuhrat medaliga sazovor bo'lganimdan juda ham xursandman. Kamtarona mehnatlarim shunday yuksak e'tirof etilganidan bugun qalbim faxr va iftixorga to'layapti, juda ham bir shodman. Albatta, bugungi kunda yurtimizda umuman ijodkorlar, jurnalistlar uchun barcha sharoitlar yaratilgan. Ayniqsa O'zbekiston Milliy teleradio kompaniyasi tizimida bugun mehnat qilayotgan, faoliyat yuritayotgan jurnalistlarimiz uchun texnik va texnologik ijodiy muhitlar, sharoitlar barchasi muhayyo. Yurtimizdagi islohotlar iqtisodiy, ijtimoiy bo'ladimi, madaniyat va san'at sohasida bo'ladimi, barchasini tezkorlik bilan xalqimizga yetkazib berishda biz jurnalistlar faollik bilan mehnat qilyapmiz va albatta mana shu jarayonlarni ayniqsa jonli tarzda to'g'ridan to'g'ri efir orqali havola etishda ham bugun biz uchun barcha sharoitlar yaratilgan. Yangiliklarni tezkorlik bilan yoritishda biz jamoaviy faoliyat yuritamiz va albatta har bir xodimning bu borada hissasi juda ham katta. Mazkur mukofot, ochig'ini aytaman, biz yoshlar uchun, biz ommaviy axborot vositalari xodimlari uchun katta faxr, katta iftixor tuyg'usini beradi. Bizga berilayotgan ishonchdan juda ham minnatdormiz va bizga berilayotgan ishonchni oqlashga harakat qilamiz. Butun dunyo hamjamiyatini qiynayotgan pandemiya sharoitida aynan ommaviy axborot vositalari xodimlari shifokorlar bilan birgalikda, harbiy xodimlar bilan birgalikda, umuman ichki ishlar xodimlari bilan birgalikda tengma-teng harakat qilishdi va aynan O'zbekiston 24 telekanali ijodkorlari har soatda eng so'nggi yangiliklarni jonli efirda tomoshabinlarga, yurtdoshlarimizga yetkazib borishdi va bu jarayonda bilasizmi, aynan yetkazilayotgan ma'lumotni, xabarni qanchalik haqiqat ekanligi va to'g'ri ma'lumot yetkazilishi juda muhim sanaladi va bu bizni ishimizdagi bir mas'uliyatni yanada oshiradi. Aynan mana shu mukofot bizni endi kelajakdagi ish faoliyatimiz uchun ham katta bir mas'uliyat yukini yuklaydiki, biz aynan bundan keyingi qilayotgan harakatimiz va teletomoshabinlarga yetkazayotgan har bir xabarimizni, tabiiyki, jarayonni to'liq yoritgan holatda yetkazishga harakat qilamiz. Inson taqdiri murakkab, bilib bilmay qilgan jinoyati uchun esa javobgarlik muqarrar. Ozodlikdan mahrum bo'lish, oilasi, yaqinlaridan yiroqda yashashdek qismat hayot yo'llarida adashganlarga aslida saboq. Davlatimizning insonparvarlik siyosati tufayli bir guruh mahkumlar af etildi. Bu yana qadrdon oilasi bag'riga qaytib, xatolardan to'g'ri xulosa chiqarish uchun katta imkoniyat. Farmonga ko'ra Jizzax viloyatida joylashgan jazoni ijro etish maskanlaridan 8 nafar fuqaro muddatidan oldin ozod etildi. Meni bu yerga yetaklagan narsa noqonuniy diniy oqimlarga bilib bilmasdan ergashish sabab bo'lgan. Hozirda bu narsani qanday jamiyatda qanaqa zararligini, ma'naviy noto'g'riligini mana shu yerda tushunib yetdik. Kelajakda oilada, jamiyatda o'z o'rnimizni topishga harakat qilamiz. Baxtiyor Omonov jazo muddatini o'tash jarayonida vatan ichra kichik go'shasi bo'lgan oilasini sog'indi, uning qadriga yetdi. Yillar davomida jamiyatga zarracha nafi tegmaganligidan ko'p pushaymon bo'ldi. Tavbasi va tuzalishga o'tgan yo'l bugun uni ozodlikka yetakladi. Abdurasul Shamayev Andijon viloyatining Xo'jobod tumanida yashagan. U ham umrining eng qaynoq damlarini oilasidan uzoqda, farzandlariga bo'lgan sog'inch bilan o'tkazgani aniq. Uni bu qorong'u ko'chaga bilimsizlik, ishonuvchanlik va ishsizlik yetaklab kelgan desak xato bo'lmaydi. Do'stlarim qatori menga imkoniyat berilgan ekan ozodlikka chiqish. Bunda imkoniyatdan chiroyli foydalanishga, kelajakda shu yurtimizni ravnaqi uchun paravon turmuş uchun o'z hissamni qo'shishlikka so'z beraman. Mana oradan qancha yillar o'tdi, o'zimga tegishli xulosa chiqardim. Ozod etilgan fuqarolarimizning asosiy maqsadlari jamiyatning sog'lom vakillari qatoriga kirib borish, yurt ravnaqi yo'lida istiqdildan xizmat qilishdir. Avtofayli Muhammad Sidiq Abdullashov Sirdaryo viloyatidagi manzil koloniyasidan ozodlikka chiqdi. Ahamiyatlisi, ozod qilingan har bir fuqaroning ijtimoiy himoyasi ta'minlangan. Ularga pul va kerakli hujjatlar rasmiylashtirildi.
Shuningdek, ushbu manzil koloniyadan sud hukmi bilan yana 9 nafar yurtdoshimiz ozod qilindi. Jinoyat ishlari bo'yicha Guliston tuman sudida o'tkazilgan ochiq sud majlisida Jinoyat kodeksining 74-moddasiga asosan ular ham oilasi bag'riga qaytdilar. Timur Nig'matov Urgut tumanining Quyi Algar mahallasida yashaydi. Bilib-bilmay qilgan jinoyati uchun umrining 3 yil 6 oyini simdevor ostida o'tkazishga majbur bo'ldi. 6 yilga ozodlikdan mahrum qilingan edi. E'lon qilingan afga ko'ra u ham ozodlikka chiqdi. Timur Nig'matov erkinlikning qadri nechog'li oliy baxt ekanini dildan his qildi. Nihoyatda xursandman. Bayram arafasida oila borishimga. Qilgan ishlarimni anglab yetdim, xatolarimni. Farzandlarimizni sog'indik, ozodlikni qadri cheksiz ekan. Ozodlik qadriga yetish kerak. Dilshod Fayzullayev endigina 26 yoshni qarshi olmoqda. U ayni kuchga to'lib, o'qib izlanadigan, ishlaydigan bir davrda taqiqlangan diniy tashkilotlarning aldovlariga, yolg'on so'zlariga uchib, O'zbekiston Respublikasi Jinoyat kodeksining tegishli moddalari bilan 8 yilga ozodlikdan mahrum etilgan edi. U ham boshqalar qatori ozod etildi. Farzandining didorini sog'ingan onaizorning quvonchi cheksiz bugun. Jigarbandini bag'riga bosar ekan, shunday insonparvar jamiyatda yashayotganidan mamnunligini bot-bot takrorlaydi. Prezidentimizga rahmat deyman. Shu balaginamni afg'onlar uchun, xalqimizga, yurtimizga munosib farzand bo'lishiga va'da beramiz. Qo'sh-qo'sh bo'lamiz, hammamiz oilamiz bilan qo'llab-quvvatlaymiz. Qo'rg'onlik Shohruh Asayev ham jinoyat ko'chasiga kirib, qilmishiga yarasha jazolangan edi. 16 yilga ozodlikdan mahrum qilingan Shohruh umrining 10 yil 4 oyini qamoqda o'tkazdi. E'lon qilingan afga ko'ra, u ham bugun muddatidan avval jazodan ozod bo'ldi. Jazoni o'tash davomida sodir etgan jinoyatimdan qattiq pushaymonda bo'ldim. 2020 yil avgust oyida af etish to'g'risidagi murojaat bilan chiqdim va bu murojaatim ijobiy hal bo'ldi va bu murojaatim bunday tez fursatda hal bo'ladi deb o'zim ham o'ylamagan edim. Men ming bora prezidentimizga rahmat deb aytaman. Meni af etib, ozodlikka chiqarib, 9 yil ozodlikdan mahrum etilgan jazoni 4 yilini o'tab bo'lib, 5 yilini ortda qoldirib ozodlikka chiqayotganimdan minnatdorman. Vatanimga, xalqimga sidqi dildan xizmat qilishga tayyorman. Qilgan xatolarimizni, yo'q qo'ygan nuqsonlarimizni, kamchiliklarimizni, shaxsan o'zim kamchiliklarimni anglab yetib, hayotni hali to'liq ko'rmagandan keyin, anglamagandan keyin, tajribasizligidan kelib chiqib, ilmini yoki bilimini yetishmasligidan kelib chiqib, berilgan jazo muddatini o'tab, mana 4 yilni o'tkazdik. Men bundan keyingi faoliyatimni butun diqqat e'tiborimni ilmiy tadqiqotlarga bag'ishlamoqchi. O'zbekistonda 2016 yildan buyon turli diniy oqimlarga qo'shilib qolgan 1.5 mingdan ortiq fuqaro ozod etilgani quvonarli hol. Men ushbu tashabbusni qo'llab-quvvatlayman. Mamlakatda diniy erkinlikni ta'minlash borasida amalga oshirilayotgan muhim o'zgarishlarga biz guvoh bo'lmoqdamiz. Muhimi mazkur jarayonlar jinoyat sodir etgan, biroq qilmishining qonunga xilofligini anglagach, axloqan tuzalish yo'liga o'tgan har bir insonning jamiyatga qaytishi, muhimi oilasi bag'rida bo'lishi uchun beqiyos ahamiyatga ega. Af etish to'g'risidagi farmon muhim siyosiy hujjat bo'lib, mamlakat hayotidagi ijobiy o'zgarishlarda albatta o'z o'rniga egadir. Bag'ri kenglik, kechirimli bo'lish, ushbu fazilatlar jamiyatdagi ijtimoiy rivojlanishda muhim ahamiyat kasb etadi. Albatta, bir guruh fuqarolarning ozod etilishi ularga yangi hayotni bag'ishlaydi etadi. O'z xatosini anglab yetgan inson hech qachon qaytib boshi berk ko'chaga kirmaydi. O'zbekistonda to'g'ri yo'ldan adashgan shaxslarni jamiyatga integratsiya qilish borasida amalga oshirilayotgan chora-tadbirlarni ko'rish biz uchun quvonarli. Biz O'zbekistonda bayram arafasida bir guruh insonlarning muddatidan oldin ozod etilganiga guvoh bo'ldik. Ular orasida rossiyalik fuqarolarning ham borligi bizni behad quvontiradi. Albatta, mazkur sa'y harakatlar O'zbekistonda inson qadri ulug' ekanligidan dalolatdir. Decree of His Excellency President Shavkat Mirziyoyev. Prezident Shavkat Mirziyoyevning mazkur farmoni ko'plab insonlarni to'g'ri yo'lga, jamiyatga qaytarishga xizmat qilishi bilan ahamiyatlidir. Menga yana shu narsa ma'lumki, so'nggi yillarda O'zbekistonda aholining ijtimoiy himoyasi, adashgan fuqarolarni to'laqonli hayotga qaytarish, ya'ni ularni jamiyatga integratsiya qilish borasida ko'plab ishlar amalga oshirib kelinmoqda.
Темир дафтар. Йуртымызда модди ярдам ва иҗтимаи ҳимояга муҳтож оилаларнинг ройхати айнан мана шу ҳужжатда акс этган. Куни кеча давлатимиз раҳбарининг қарориги мувофиқ темир дафтарга киритилган ҳамда боқувчисини йўқотганлик нафақасини олаётган оилаларнинг 16 ёшгача бўлган фарзандларининг ҳар бирига 500 000 сум миқдорида бир марталик моддий кўмак ажратилди. Ижтимоий ҳимоя тизимидаги бу каби қўшимча чора-тадбирлар хусусида бугунги респондентларимизнинг фикрларини эшитамиз. Мана куни кеча, мана яна бир кўтаринки рух билан айтилган халқимизга яқиндан ёрдам берилган қарор чиқдики, мана ўзим ўқитувчи бўлганим учун шуни фахр билан айтаманки, ҳар бир кам таъминланган оиланинг фарзандларига 16 ёшгача бўлган фарзандларига 500 000 сум миқдорида ёрдам берилди. Ўқувчи ҳар томонлама қуролланади, ўқув дафтарлари, китоблар олиб мактабга янги ўқув йилига шай бўлади деган ниятдаман. Бунга нафақат менинг фикрим, бутун бизнинг маҳалламизда 10 000га яқин аҳолиси ёки бўлмаса 1600 дан зиёд хонадонли оилалар аъзолари кўтаринки рухда қабул қилишди. Чунки халқимиз бутун дунё аҳолиси каби пандемияни оғир вазъиятларини бошдан кечирмоқда. Аҳолини эҳтиёжмат қатламларига 16 ёшгача бўлган ёшларга ёрдам кўрсатиш бўйича қилинган ишлар бўйича мана ҳозир биз шакллантирдик. Маҳалламизда 76 та шундай ро'yxatga олинди. Бу ерга аҳоли темир дафтар дегилар. Ana shularni shakllantirib berdik. Bunga endi kutilmoqda, Xudo xolasa, moddiy yordam berish. Bu albatta ertaga kunda ularni maktabga yoki bo'lmasa oliy ta'limga yoki bo'lmasa o'rta maxsus ta'limga boradigan o'quvchilar katta yordam bo'ladi. Undan tashqari, temir daftarda bo'lmagan, boquvchisini yo'qotgan oilalarni ham 16 yoshgachalarni ro'yxatini shakllantiryapmiz. Ularga ham xuddi shunday imtiyoz berilyapti. Бу албатта халқимизга катта ёрдам бўляпти. Йуртимизда Афғонистон Ислом Республикаси ташқи ишлар вазири Ханиф Атмар бошчиликдаги делегация меҳмон бўлиб турибди. Икки давлат ўртасидаги ўзаро дўстлик ва биродарлик алоқаларини янада мустаҳкамлаш ва келгуси режаларни белгилаб олишга қаратилган бир қатор учрашувлар ташкил этилиб, кун тартибидан ўрин олган масалалар муҳокама қилинди. Dastlab Hanif Atmar boshchiligidagi delegatsiya vakillari O'zbekiston Respublikasi Tashqi ishlar vazirligida bo'lishdi va tomonlar o'zaro hamkorlikning bugungi holati va kelgusi taqdiriga bog'liq jarayonlarni tahlil qilishdi. O'zbekiston va Afg'oniston o'rtasidagi o'zaro aloqalarning negizida o'zaro ishonch, hurmatga asoslangan do'stlik rishtalarini mustahkamlashga qaratilgan jihatlar mavjud ekanligi va bu sa'y-harakatlar har bir soha bo'yicha o'zaro kelishuvlarning yanada mustahkamlanishini ta'minlash aytib o'tildi. Avvalambor taklif uchun o'z minnatdorchiligimizni bildiramiz. Shuningdek, O'zbekiston xalqini mustaqillik bayrami bilan chin qalbimizdan muborakbod etamiz. Ikki davlat o'rtasidagi o'zaro do'stlik va birodarlik aloqalarining yanada mustahkamlanish yo'lidagi bu sa'y-harakatlarimiz mustahkam aloqalarni o'rnatish va rivojlantirishda muhim ahamiyat kasb etadi. O'zbekistonning hozirgi noqulay epidemiologik vaziyatda Afg'oniston xalqiga ko'rsatayotgan beg'araz yordamini ayni do'stlik munosabatlarining bir ko'rinishi sifatida baholay olamiz. Shuningdek, Afg'onistonda tinchlik va osoyishtalikni ta'minlashga qaratilgan sa'y-harakatlar mamlakatingiz tomonidan to'la qo'llab-quvvatlanishi ikki davlat o'rtasidagi o'zaro ishonchning mustahkamlanishiga asos bo'la oladi. Biz O'zbekiston-Afg'oniston aloqalarining yanada mustahkamlanishidan manfaatdormiz. Uchrashuvda tomonlar har bir masala bo'yicha yuzaga keluvchi muammolar va ularning yechimini tahlil qilishdi. Shuningdek, energetika, temir yo'l, transport kommunikatsiya va yana bir qator sohalari bo'yicha o'zaro aloqalarning mustahkamlanishiga oid masalalar muhokamalar markazida bo'ldi. Bu bo'yicha muhim chora-tadbirlar rejalari belgilab olindi. Shuningdek, Afg'oniston tashqi ishlar vaziri boshchiligidagi delegatsiya O'zbekiston Respublikasi investitsiyalar va tashqi savdo vazirligida ham bo'lishdi va ikki tomonlama hamkorlikning ahamiyati va kelgusi taqdiriga oid masalalar bo'yicha muhokamalar jarayonida ishtirok etishdi. Shuningdek, Afg'onistonda energetika, temir yo'llar qurilishi, savdo va infratuzilmani rivojlantirish sohalarida qo'shma loyihalarni amalga oshirish istiqbollari muhokama qilindi. Surxon, Puli-Xumri elektr uzatish savdo liniyasi qurilishini jadallashtirish va tegishli bitim loyihasi ustida ishlash. Shuningdek,
xalqaro avtotransport bo'yicha bitim loyihasini imzolashga tayyorlash doirasida ekspert muzokaralarini o'tkazish masalalari muhokama qilindi. Temir yo'l transporti sohasida qo'shma loyihalarni amalga oshirish orqali transport yo'laklarini rivojlantirishda hamkorlikni mustahkamlashga alohida e'tibor qaratildi. Savdo aylanmasini oshirish, jumladan transchegaraviy savdoni kengaytirish va ikkala mamlakat bozorlarida xaridorgir qishloq xo'jaligi va sanoat mahsulotlarini yetkazib berishni tashkil etish maqsadida tegishli infratuzilmani rivojlantirish uchun shart-sharoitlar yaratish bo'yicha qo'shimcha chora-tadbirlar to'g'risida kelishuvga erishildi. Uchrashuv yakunida Milliy elektr tarmoqlari aksiyadorlik jamiyati va Afg'onistonning Da Afghanistan Breshna Sherkat kompaniyasi o'rtasida 10 yil muddatga elektr energiyasi yetkazib berish to'g'risida bitim imzolandi. Yangi O'zbekiston vakillik organlari rivojining yangi bosqichi. Oliy Majlis Qonunchilik palatasida bo'lib o'tgan parlament konferensiyasi mavzusi mohiyatan g'oyatda dolzarb. Hokimiyat vakillik organlari va barcha darajadagi deputatlar korpusi haqiqiy xalq vakillari maqomidagi mas'uliyati yanada oshirildi. Vatanimiz mustaqilligining 29 yilligiga bag'ishlab o'tkazilgan parlament konferensiyasida ayni jihatlarga alohida e'tibor qaratildi. O'zbekiston parlamentida barcha siyosiy partiyalar xohish-irodasining, qarashlarining to'liq uyg'unligiga erishildi. Shuningdek, davlat boshqaruvini tashkil etish tizimida xalq hokimiyatchiligi tamoyillarga asoslangan vakillik organlarining roli naqadar muhim ekanligini anglab yetishga nisbatan davlatimiz rahbarining tom ma'nodagi demokratik yondashuvi xususida asosli va ishonchli xulosa shakllandi. Hozirgi O'zbekistonning bu sohadagi tajribasi jamiyatni rivojiga erishishda hokimiyat vakillik organlari bilan ijro etuvchi organlarning faol sherikligini yo'lga qo'yganligi naqadar to'g'ri ekanligini xalqimiz ko'rib turibdi. O'zbekiston parlamenti hozirda parlamentlararo xalqaro tashkilotlarda faol ishtirok etmoqda. Xorijiy davlatlar bilan ikki tomonlama parlamentlararo hamkorlik guruhlarini tashkil etish ko'lami kengayib, ularning soni 42 taga yetdi. Mamlakat ichki va tashqi siyosatiga oid muhim vazifalarni hal etish bo'yicha Oliy Majlis palatalari kengashlari tomonidan yo'l xaritalari ishlab chiqilib, ularning amalda ro'yobini ta'minlashga kirishildi. Konferensiyada oxirgi 4 yil davomida mahalliy kengashlar faoliyatida ham jiddiy o'zgarishlar kuzatilayotgani, odamlarni o'ylantirayotgan muammolar xalq qilish borasidagi faollik oshganiga ham to'xtalib o'tildi. Bunda kengashlar yig'ilishlari muntazam ravishda o'tkazilmoqda. Ularda mahalliy byudjetlarni taqsimlash, ijrosini ta'minlash, sog'liqni saqlash, aholi tinchligi va osoyishtaligini kafolatlash, hududlar taraqqiyotiga oid boshqa dolzarb masalalar tizimli ravishda ko'rib borilmoqda. Bugun senator va deputatlarimiz respublikamizda amalga oshirilayotgan islohotlarning faol targ'ibotchisiga aylandi. Ular qonunlar ijrosi, aksariyat sohalardagi islohotlar, yangilik va o'zgarishlarning amalga oshirilishida faol ishtirok etishmoqda. O'zlari saylangan hududlardagi mahalliy kengashlar deputatlari bilan hamkorlikda saxovat va ko'mak umumxalq harakati doirasidagi manzilli amaliy ishlar, shu kunlarda dolzarb bo'lib turgan oliy o'quv yurtlaridagi test jarayonlarining adolatli va xolis o'tkazilishi va boshqa masalalarni o'rganib borishmoqda. Parlament va jamoatchilik nazoratini ta'minlanishi esa islohotlar samaradorligiga xizmat qiladi. Shuning bilan birga xalq deputatlari mahalliy kengashlarining faoliyati samaradorligini oshirish masalasiga ham muhim jarayonlardan biri sifatida qaralyapti. Shu yilning yanvar oyida Oliy Majlis Senatining dastlabki yalpi majlisida Prezidentimiz mahalliy kengashlar faoliyati samaradorligini oshirish, ularning nazorat faoliyatini kuchaytirish bo'yicha muhim takliflarni bildirgandi. Xususan, xalq deputatlari Samarqand viloyati kengashini namunali kengashga aylantirish tashabbusini ilgari surgan edi. Shundan kelib chiqib, xalq deputatlari Samarqand viloyati kengashi kotibiyati, xalq deputatlari Samarqand shahar va oldiri hukumatlari kotibiyati. Anjuman yakunida istiqbolda parlamentni yanada rivojlantirishning muhim masalalarini aniqlash, hokimiyat vakillik organlari faoliyatining roli va ahamiyati, haqiqiy xalq hokimiyatchiligi mexanizmlarini, fuqarolar manfaatlarini himoya qilish bo'yicha deputatlik korpusining faoliyatini kuchaytirish yuzasidan taklif va tavsiyalar ishlab chiqildi. Ayni kunlarda aksiyadorlik tijorat xalq banki jamoasi aholi va mijozlarga xizmat ko'rsatish sifatini har jihatdan oshirib bormoqda. Xususan, joylardagi viloyat va tuman filiallarining yangidan qurib foydalanishga topshirilishi aholi va mijozlarga ko'plab qulayliklarni yaratmoqda. Mustaqillik ayyomi arafasida yana bir tuhfa hozirlandi. Bankning Jizzax viloyatidagi Zomin, Zafarobod hamda Do'stlik tuman filiallari to'liq yangidan qurilib, foydalanishga topshirildi.
Mamlakatimizda kichik biznes va xususiy tadbirkorlikni jadal rivojlantirish yo'lida bank tizimini taraqqiy ettirish, banklar tomonidan ko'rsatiladigan yuqori sifatli xizmatlar evaziga mijozlar, umuman tadbirkorlik subyektlarini qo'llab-quvvatlashni yanada kuchaytirish lozimligi me'yoriy qonun hujjatlari bilan belgilab qo'yilgan. Mamlakatimiz mustaqilligining 29 yilligi arafasida aksiyadorlik tijorat Xalq banki Jizzax viloyat Zafarobod filialining yangi binoga ko'chib o'tkazilishi ham ayniqsa tuman tadbirkorlarining xursandchiligiga sabab bo'ldi. Barcha sharoitlarga ega shinam, yorug' ikki qavatli bino bugun mijozlar xizmatida. Xizmat ko'rsatuvchilar uchun ham zarur imkoniyatlar yaratilgan. Tumanimiz Xalq bank tomonidan shu bugunga qadar 200 ga yaqin yuridik shaxslarga, 12 mingdan ortiq jismoniy shaxslarga bank xizmatlarini ko'rsatib kelmoqda. Mana bu bank bizning bank xodimlari uchun, tumanimiz aholisi uchun mustaqillik bayramiga katta tuhfa bo'ldi. Do'stlik tumanida yangidan bunyod etilgan filial binosi ham hamma qulayliklarga ega bo'lib, zamonaviy xizmat texnologiyalari bilan jihozlandi. Muhimi tumanda bank kreditidan unumli foydalanib, o'z biznesini rivojlantirayotgan, mamlakatimiz iqtisodiyotiga salmoqli hissa qo'shayotgan tadbirkorlar safi kengayib boryapti. Xalq bank filialini bizga ko'rsatayotgan xizmatlari juda ham ma'qul. Bizga o'xshagan tadbirkorga yanada qulayliklar yaratib beradi. Ushbu bankni xodimlariga qulayliklar yaratib beradi. Yanada bizni ishlarimiz tezroq bitishida, yanada sifatliroq xizmat ko'rsatilishida katta bir yordam deb hisoblaymiz. Zomin tumanida ham Xalq banki filiali xodimlari yangi binoga ko'chib o'tdi. Unda Xalq banki respublika boshqaruv rahbariyati, tuman hokimligi, tadbirkorlar, mijozlar ishtirok etishdi. Ta'kidlash kerak, ayni kunda bank tomonidan 300 ga yaqin yuridik va 4000 dan ziyod jismoniy shaxslarga xizmat ko'rsatib kelinmoqda. Hozirgi kunda mana yangi bino tumanimiz ko'rkiga ko'rk bag'ishladi. Hamning ustiga mana har bir xodim uchun alohida shinamxonalar, har bir kelgan mijoz uchun individual yondashyapti. Onlayn murojaat qilsa ham bo'ladi. Sharoitlar yaxshi, xizmatlari ham yaxshi. Xalq bankining o'tgan yillar davomida hudud iqtisodiyotini rivojlantirishga salmoqli hissa qo'shganligini alohida e'tirof etish joiz. 2020 yilning o'tgan davrida Xalq banki Jizzax filialidan 1951 nafar mijozga 144 milliard 427 million so'm kredit ajratilgan. Pravardida 2200 dan ziyod yangi ish o'rinlari yaratildi. Mustaqilligimizni 29 yilligi arafasida Zafarobod, Zomin, Do'stlik filiallari xalqqa foydalanishga to'liq topshirildi. Viloyatda jami 2 ta bank xizmatlar markazi tashkil qilindi. Yangiobod tumanida zamonaviy yagona namunaviy loyiha asosida bank xizmatlar markazi hozirgi kunda qurilish ta'mir ishlari ketmoqda. Qayd etish kerak, aksiyadorlik tijorat Xalq banki tuman filiallarining yangi binolarini foydalanishga topshirilishi mamlakatimizda tijorat banklari o'rtasidagi sog'lom raqobat muhitini shakllantirish bilan birga yurtdoshlarimizga qulay va yuqori sifatli bank xizmatlarini ko'rsatish imkonini beradi. Mustaqillik bayramida ham xalq kayfiyati va odamlar uchun yaratilgan qulaylikni ko'rsatish milliy qadriyatga aylandi. Shu kunlarda yangi uylarga ko'chib o'tayotgan odamlar quvonchini aytmaysizmi? Yoki ertangi kun egalari uchun bunyod etilayotgan bog'cha, maktablarni aytmaysizmi? Yana bir qurilishlar shiddat bilan ketayotgan tizim bor. U ham xalq eng ko'p kiradigan manzildir. Davlat xizmatlari markazlari. Joriy yilda 90 dan ortiq markazlar foydalanishga topshiriladi. Ana shularning bir nechtasi bayram arafasida ishga tushirilishi ko'zlatilmoqda. Muxbirimiz jarayonlar bilan yaqindan tanishdi. Andijon viloyatining Bo'ston tuman davlat xizmatlari markazi kunlik o'rtacha 100-150 nafar fuqaroga qulaylik yaratib keladi. Muassasa tuman xalq qabulxonasining 2-chi qavatida joylashganligi sababli ko'plab noqulayliklar keltirib chiqargan. Ayni kunlarda quruvchilar tomonidan Bo'ston tuman hokimligi balansidagi bo'sh, foydalanilmasdan turgan binoni davlat xizmatlari markaziga moslashtirish ishlari olib borilmoqda. Barcha talablarga javob beradigan ushbu yangi majmua yaqin kunlarda murojaatchilarga ajoyib imkoniyatlar eshigini ochadi. Avvallari ulug'norliklar yaratilgan sharoitlarning noqulayligi sabab davlat xizmatlariga bo'lgan ehtiyojlarni qondirishda qiyinchiliklarga uchrayotgandi. Ayniqsa maxsus qurilmagan binoda zamon talablari hamda odamlarni rozi qilish darajasida xizmat ko'rsatish ancha mushkul edi. Mustaqilligimizning 29 yillik bayramiga zamonaviy davlat xizmatlari markazining yangi binosi ulug'norliklar ixtiyoriga topshirilishi kutilmoqda. Hozirda bu yerda quruvchilar tomonidan so'nggi pardozlash va obodonlashtirish ishlari olib borilmoqda. 2-chi qavatida tuman FHDO bo'limi hamda tadbirkorlarni qo'llab-quvvatlash uchun O'zbekiston Respublikasi bosh vaziri qabulxonasi ham joylashgan.
Ayni paytda viloyatning Shahrixon hamda Oltinko'l tumanlaridagi davlat xizmatlari markazlarining yangi binolarida ham qurilish va rekonstruksiya ishlari davom etmoqda. Bugungi kunga qadar Xorazm viloyatining 9 ta hududida, ya'ni Bog'ot, Qo'shko'pir, Gurlan, Urganch, Hazorasp, Xiva, Xonqa, Yangi Ariq tumanlari va Xiva shahrida davlat xizmatlari markazlarining yangi binolari qurilib, foydalanishga topshirildi. Qolgan 4 ta tuman davlat xizmatlari markazlari binolarining qurilish ta'mirlash ishlari yakunlanib, foydalanishga topshirilishi rejalashtirilgan. Xususan Shovot va Yangi Bozor tumanlari davlat xizmatlari markazlarining yangi binolarida qurilish montaj ishlari olib borilmoqda. Yaqin kunlar ichida ushbu markazlarni foydalanishga topshirish kutilmoqda. Agentlik mutasaddilari Qoraqalpog'iston Respublikasidagi bir qator tumanlarda bo'lib, yangi zamonaviy binolarning qurilish ishlari, aholiga davlat xizmatlarining ko'rsatilishi va FHDO bo'limlarining ish faoliyati bilan tanishdi. Mo'ynoq tumanida hududda birinchilardan bo'lib zamonaviy davlat xizmatlari markazi va FHDO bo'limi ishga tushirilib, markazning yangi ko'rkam binosida aholiga tezkor, shaffof va sifatli xizmat ko'rsatilishi uchun shart-sharoitlar yaratilgan. Prezidentimizning endi madaniyat Mo'ynoqdan boshlanadi degan so'zlari o'z hayotiy isbotini topmoqda. To'rtko'l tumanida qad rostlayotgan davlat xizmatlari markazi binosi ana shunday inshootlardan. Qurilish jarayonlari bilan yaqindan tanishgan quruvchilarga mutasaddilar o'z tavsiya va ko'rsatmalarini berdi. Bundan keyingi manzil 50 qala tumani bo'ldi. Barcha aloqador rahbar xodimlar ishtirokida 50 qala tumani davlat xizmatlari markazi binosini qurilish ishlarini boshlash masalasi o'rganib chiqildi. Barpo etiladigan yangi bino fuqarolar uchun har tomonlama qulay bo'lishi, har qanday davlat xizmatlarini ko'rsatish uchun katta ahamiyat kasb etishi zarur ekanligi ta'kidlab o'tildi. Mutasaddilar Taxtako'pir, Bo'zatov tumanlarida ham bo'lib, qurilish ishlari bilan tanishtirar. Taxtako'pir rayonining mamlakatli xizmatlar o'rayi, Bo'zatov rayonidagi mamlakatli xizmatlar o'raylari bayram atrofida yangi imoratni topshiruv rejalashtirganmiz. Bu imorat topshirilgandan keyin rayon xalqiga tez ham sifatli mamlakatlik xizmatlar ko'rsatiladi degan umiddamiz. Shuningdek, fuqarolarga qulayliklar yaratish, ortiqcha ovoragarchiliklarning oldini olish, ularning vaqtini tejash maqsadida markazlarning yangi imoratida FHDO bo'limi, xalq qabulxonasi, bosh vazirning tadbirkorlarning murojaatlarini ko'rib chiqish qabulxonasi, notarius va adliya bo'limlarini joylashtirish rejalashtirilgan. Bu o'z navbatida fuqarolar uchun bir joyning o'zida bir necha ishlarni bajarish imkoniyatini beradi. Albatta, bunday markazlarning qurilishi aholining hayot sifati, investitsiya iqlimi, ishchanlik muhitining yangilanishi va tadbirkor faoliyatining rivojlanishiga imkon berib, aholiga davlat xizmatlarini ko'rsatishda samaradorlikni, tezkorlikni va shaffoflikni ta'minlaydi. Qishloq xo'jaligi tarmoqlarini klaster usulida boshqarishga o'tish orqali sohaga yangi agrotexnik tadbirlar joriy qilinyapti. Xususan, paxta yetishtirishda keng dalalarga zamonaviy tejamkor sug'orish texnologiyalari o'rnatilyapti. Buxorolik dehqon fermerlar tajribasi haqida muxbirimiz Obid Shabanov batafsil tanishtiradi. Tan olib aytadigan bo'lsak, garchi dehqonlarimiz va soha mutaxassislari paxtachilikda uzoq yillik tajribaga ega bo'lishsa-da, paxta hosilini yetishtirish va uni qayta ishlash jarayonlariga zamonaviy texnologiyalarni qo'llashga ko'p ham e'tibor qaratilmagan. Keyingi yillarda esa bu borada tub burilishlar amalga oshirilmoqda. Qolaversa, bunga shiddat bilan rivojlanayotgan taraqqiyot davri zamon talabi ham aslida shuni taqozo etmoqda. G'o'za va boshqa qishloq ekinlari maydonlarida tomchilatib sug'orish texnologiyasini joriy etish, suv resurslarini tejash bilan bir qatorda zarur agrotexnik tadbirlarni qisqartirish, olinadigan hosil salmog'ini esa oshirishga xizmat qiladigan tadbirlardan biridir. Bu borada katta tajribaga ega mutaxassislar mulohazalari bilan yaqindan o'rtoqlashamiz. 50 gektar yerga tomchilab sug'orib, mana 1 yil shu bilan dehqonchilik qilyapman. Man hozirdan hosil chog'ini ko'ryapman. Hosil chog'i hozir tayyor. Ko'rakni o'zi ko'saklarni sonida hisob kitobim bo'yicha 51 senter bor. Hali boyda hosil oladigan bo'lsa 60 senter hosil olish imkoniyatiga egamiz. Man hisob kitob qilib chiqsam agar 1 gektar yerga 4 million so'mlik ish bajarilmadi hozir. Pol qo'yish yo'q. Uzun pal olish yo'q, ko'ndalang yo'q, yoqilg'i yo'q, juya olish yo'q, o'g'it berish yo'q. Qarang, bu ishlarni hammasini inson bajarardi. Hozir bitta knopkani aylantirish bilan biz 50 gektar yerni xohlagan joyini sug'oramiz. 1 gektar yerda hozirgacha 4 million so'm iqtisod qildim. Bu 50 gektarga 200 million bo'ladi. Qarang, 200 million iqtisod bo'lgandan keyin bu pullarni bir qismi mana tomchini o'zini xarajatga ketsa, yarmi ketganda 100 million manga ortiqcha pul qoladimi? Uni ustiga hosildori yuqori hisobdan ham daromad bo'ladimi?
Joriy yilda Muhammadjon Ahmedov rahbarlik qilayotgan Muhammad Madaniyat Ismat fermer xo'jaligi ixtiyoridagi 110 gektar paxta maydonining 50 gektarida Revelis Turkiya Isroil qo'shma korxonasida ishlab chiqarilgan zamonaviy texnologiyasi o'rnatilgan. Mutaxassisning ta'kidlashicha, paxtachilik yo'nalishida ish olib borayotgan klaster korxonalari hamda fermerlar sug'orish texnologiyasini ham to'g'ri tanlab bilishlari zarur. O'rtasidan katta turba o'tkazib, 3 atmosferagacha turbada suvni chiqarib, keyin shlanglarga ochiladi. Yerim notekis, lazer qilish kerak, u qilish kerak, bu qilish kerak degan gaplar ham yo'q. Ko'ryapsizlar, 26 gektar paxta bir tekisda. Biron joyi suvishmaganligi bilinmaydi. Uni ustiga, bunaqa bir zalda o'satgan paxtaga hasharot o'ch bo'lmasgan. Hasharot ko'p yo'q o'tgan yillarga nisbatan. Nima uchun deganda, paxta ko'p ham yumshoq emas. Mana sug'organ vaqtga yumshoq bo'lib, tez o'sadi. Mana shu tez o'sish davrida o'rgamchak kana ham, beda qandali ham paxta darasiga harakat qiladi. Agar bu qotirib paxtani suvga ketirib, sekin-sekin suv berganda bu hasharotlar bu yerlarga unchalik ko'p harakat qilmaydi. Qarang, hasharotni ham oldini olish imkoniyati bor. Tajribali paxtakor Muhammadjon aka ta'kidlagandek, sohada zamonaviy texnologiyalarni qo'llash har jihatdan samarali. Eng asosiysi, u hosil yetishtirishda sarflanadigan resurslarni, ishchi kuchini tejaydi. Salmoq miqdorini esa oshiradi. Bu hol o'z-o'zidan mablag'ning tejalishiga, iqtisodiyotning esa barqaror olimlashiga xizmat qiladi. Aslida aynan ana shu jihatlar agrar soha taraqqiyotining asosini tashkil qiladi. Respublika ishchi guruhi a'zolari Navoiy viloyatida pandemiyaning ahvoli, aholi turmush tarzi va iqtisodiyot tarmoqlariga ta'sirini yumshatish bo'yicha prezidentimiz tomonidan qabul qilingan bir qator farmon va qarorlarning ijrosini o'rgandi. Navoiy viloyatida ijtimoiy iqtisodiy islohotlar qanday bormoqda? Ularning samarasini odamlar o'z hayotida sezayaptimi? Hali yechimini kutayotgan qanday muammolar mavjud? Bu xalq deputatlari tuman kengashlari sessiyasi muhokamasiga qo'yilgan bosh masala bo'ldi. Unda tumanning ijtimoiy iqtisodiy holatini o'rgangan respublika ishchi guruhi a'zolari, viloyat va tuman tashkilotlari vakillari, deputatlar, fuqarolarning o'zini boshqarish organlari raislari va boshqalar ishtirok etdi. Respublika ishchi guruhi tomonidan Navoiy viloyatining Qonimex, Nurota, Uchquduq, Tomdi va Qiziltepa tumanlaridagi mahallalarda uyma-uy yurish hamda ijtimoiy va boshqa obyektlarni o'rganish jarayonida bir qator muammolar aniqlandi. Tahlillar ko'rsatishicha, ularning asosiy qismi aholining ehtiyojmand qatlamini qo'llab-quvvatlash, tadbirkorlikni rivojlantirish, ishsizlik kabi masalalar odamlarni ko'proq bezovta qilmoqda. Mazkur masalalar atroflicha o'rganilib, tuman kengashi sessiyalarida muhokama qilindi. Ishchi guruh tomonidan Tomdi tumanida olib borilgan o'rganishlar mobaynida bir qator muammolar aniqlandi. Sessiya ishida ushbu muammolar muhokama qilindi. Xususan joriy yilning avgust oyi yakunlanishiga qaramasdan, soliq tushumlari 1.1 milliard so'mni tashkil etib, avgust oyi rejasiga nisbatan 88%ga bajarilgan. Sessiyada ta'kidlangandek, albatta ish bor joyida kamchilik ham bo'lishi tabiiy. Shu ma'noda o'rganishlar chog'ida mamlakat rahbarining farmon va qarorlari bilan berilayotgan imtiyoz va yengilliklar tumanda joriy etilmayotgani, aholini ijtimoiy himoya qilishda ba'zi kamchiliklar yo'l qo'yilgan. Xususan tumanda 6000 kishi mehnat resurslarida faoliyat ko'rsatayotgan bo'lsa, shundan rasmiy sohalarda 3.6 million kishi, norasmiy sohalarda 2.3 million kishi mehnat qilmoqda. Shuningdek, ishsizlik darajasi 13.7%ni tashkil qilmoqda. Sessiyada ishsiz va band bo'lmagan fuqarolarga yengil konstruksiyali issiqxonalar o'rnatish, urug'chilik, ko'chat va sug'orish vositalari xarid qilish uchun joriy yilning yanvar-avgust oylarida subsidiya ajratilmaganligi tanqid qilindi. Bundan tashqari, kambag'allikni qisqartirish bo'yicha qishloq xo'jaligi birlashmalari tashkil etilmagan. Ishchi guruh a'zolari tumanda 2573 ta oilaning yashash sharoitlarini o'rganib, ushbu oilalarning 345 tasi himoyaga muhtoj ekanligi bois temir daftarga kiritilgan. Balam 2-chi guruhga nagrani, shunga yemlatish uchun aqsha berildi profsoyuz tomonidan. Shunga yemlatam deb yurganda karantin bo'lib qoldi. Karantinda yemlatolmay yurganda dadasi og'rib qoldilar. Undan keyin 1,81 million so'mning azovqati berildi. Unga rahmat aytamiz, unga qiyin sharoitlarimizdan olib chiqdilar bizlarda. Farzandlarim 3 ta. 3 ta farzandi? Xo'p, nima ish bilan shug'ullanasiz? O'zim sanitarka bolnitsada, qaz dekret deyimda. Bola parvarishda. Turmush o'rtog'ingiz bormi? Bor. Qanday ish qilardi ular? Bola bog'chada qarovul jarimizda. Karantin davri boshlangali, jang oziq-ovqatdan yordam berildi. Qachon ishga joylashtirdi turmush o'rtog'ingiz?
Осы екі айдай болды. 400-дей алат 400. Темір дафтардағы ихтиёжмант ойлалар таркибида болган 348 нафар мехнатга лаёқатли ишсизлардан 306 нафары ёки 88%-нинг бандлиги таъминланганлиги танқид қилинди. Учқудуқ туманда аҳолининг ихтиёжмант қатламини қўллаб-қувватлаш, тадбиркорликни ривожлантириш бўйича президентимиз томонидан қабул қилинган бир қатор фармон ва қарорларнинг ижроси ўрганилди. 38 минг яқин аҳоли истиқомат қилаётган туманда 16.8 минг киши мехнат бозорида фаолият кўрсатмоқда. Норасмий мехнатда 3.7 минг нафар аҳоли банд. Шунингдек, ишсизлик даражаси 11.2% ёки ишсизлар сони 2.6 минг кишини ташкил этади. Сессияда аҳолини ижтимоий ҳимоя қилиш бўйича амалга оширилаётган ишлар таҳлил қилинди. Хусусан туманда эҳтиёҷманд ва ёрдамга муҳтож ҳисобланган 1099 та оила темир дафтарга киритилган. Ушбу фуқароларнинг 984 нафари ёки 94%-нинг бандлиги таъминланган. Ta'kidlanganidek, tumanda bugungi kunda mavjud imkoniyatlardan yetarli darajada foydalanilmayapti. Ya'ni 3.7 million gektardan ortiq yaylov yer maydonlari mavjud bo'lib, ushbu yer maydonlardan samarali foydalanish hisobiga chorvachilikni rivojlantirish va chorva ozuqasini yetishtirishni ko'paytirish bo'yicha amaliy ishlar qilinmagan. Tuman aholisini qish-bahor mavsumi uchun 1135 tonna asosiy turdagi oziq-ovqat mahsulotlarini zaxiraga jamg'arish belgilangan. Biroq tumanda mahsulotlarni yanvar-mart oyiga qadar sifatli saqlanish ta'minlash uchun Uchquduq tomorqa xizmat mas'uliyati cheklangan jamiyatda bor yo'g'i 100 tonna sig'imga ega sovutkichli omborxona mavjud xolos. Tuman sessiyalarida karantin sharoitida iqtisodiyot tarmoqlari va tadbirkorlik subyektlarini har tomonlama qo'llab-quvvatlash, yechimini kutayotgan muammolarni hal qilish bo'yicha ishlarning samaradorligi va uyg'unligini ta'minlash yuzasidan chora-tadbirlar ishlab chiqilib, tegishli qarorlar qabul qilindi. Pandemiya davrida Respublika ishchi guruhining o'rganishlari poytaxtimiz tumanlari bo'ylab davom etmoqda. Kuz-qish mavsumiga tayyorgarlik jarayonlarini ko'zdan kechirish, kamchiliklarni bartaraf etish bilan birga ijtimoiy soha obyektlari, shuningdek bozorlar faoliyati bo'yicha ham nazorat tadbirlari amalga oshirilmoqda. Chilonzor tumani 4-sektor hududiga kiruvchi Naqqoshlik mahallasi, Naqqoshlik ko'chasida joylashgan Shaxta qurilish korxonasiga qarashli ko'p qavatli 2-uy. Bu yerning ichida ham tashqarisida ham muammolar talaygina. Yuqori qavatdagi xonadonlarning ayvonlariga xavfsizlik talablariga rioya qilinmagan holda turli ashqol-dashqollar qo'yib tashlangan. Yon atrofi chiqindilar bilan to'lgan uyning shundoq biqinida mashinalarga texnik xizmat ko'rsatish shoxobchasi mavjud. Tartibsiz holatdagi elektr simlari xavfsizlik talablariga mutlaqo javob bermaydi. Bir tomoni aholining garaji, bir tomoni transformator bo'lgan mana bu joydagi yuqori kuchlanishli simlar shiftga qo'l bola qilib ilib qo'yilgan. Uyning yer to'lasi ham chiqindilar bilan to'lgan. Mevazor va Yakkabog' mahallalarini ikkiga ajratib turuvchi anhorning yon atrofi noqonuniy o'rab olingan. To'g'ri, odamlar xavfsizlik chorasi sifatida suvga bolalar tushib ketmasligi yoki boshqa ko'ngilsiz hodisalar ro'y bermasligini o'ylab anhor chetlariga panjaralar o'rnatgan, lekin mutasaddilar nega buni o'ylashmagan? Panjaralarning ichi, ya'ni anhor bo'yi turli buyumlar bilan to'ldirib tashlangan. Suv obi hayot. Unga axlat tashlab bo'lmasligini uqtirib katta qilishgan bobo-buvilarimiz. Biz bugun bu o'gitga qay darajada amal qilayotganimizni anhorga ulab qo'yilgan quvurlardan anglab olish mumkin. Mehrjon mahallasi 4-uyning yertolasini ham risoladagidek deb bo'lmaydi. Turli taxta buyumlar qoldig'i va chiqindilar bilan to'lgan bu joy yong'in xavfsizligi talablariga javob bermaydi. Bundan tashqari elektr simlari ham sochilib yotibdi. O'tkazgichlar xavfsizlik qoidalariga rioya qilinmagan holda qo'lbola usulda to'g'ridan-to'g'ri ulab qo'yilgan. Borijar mahallasida joylashgan ko'p qavatli 4-uyning 9-qavatida turuvchi 80 yoshli onaxonning 48 ga kiruvchi qizi bor. U 3 yil avval yo'l transport hodisasi tufayli to'shakka mixlanib qolgan. Onaxonning yoshi o'tib madori ketgan, lekin farzand baribir farzand ekanda. Kasal kasal emas, unga qaragan kasal deyishadi. Qizimga holim yetguncha qarayman, lekin o'zim bir qarovchiga muhtoj bo'lib qolganman. Uni muruvvat uyiga joylashtirish uchun ariza bergan edik, lekin tuzukroq javob ola olmayapmiz, deydi u. Onaxonning Alloh bergan yana qancha umri bor, Tangrining o'zi biladi. Oxirgi yillarni yaxshi yashab o'tkazishni istashini aytadi onaxon xorg'in holatda. To'g'ri, ushbu oilaga ajratilayotgan yordam pullaridan ta'minot olib turishadi, lekin qari inson uchun to'shakka mixlanib qolgan insonga qarashning o'zi bo'ladimi? Qaysi bir joyning obodligini bilmoqchi bo'lsang, bozori-yu mozoriga bor, deydi xalqimiz. Biz ham shu naqlga amal qilib, Chilonzor tumani 1-sektor hududidagi 2-sonli qabristoniga bordik. Marhumlar mangu qo'nim topgan maskanga kirishimiz bilan yuragimiz uvushib ketdi. Qabrlar atrofi naq changalzorga aylangan. Atrofni yovvoyi o't-o'lan, qurigan daraxtlar qurshab olgan.
Hududdagi irrigatsiya tarmoqlari chiqindilar bilan to'lib, berkilib qolgan. Qabriston egasiz qolganmi? Ba'zi qabrlarning qabr toshlariga ham daxl qilingan. 1964-yilda foydalanishga topshirilgan bu qabristonning umumiy hududi 105 gektar. Qabriston mutasaddilarining aytishicha asosiy muammo kanalizatsiyaning yo'qligi. Shuningdek, hududni obod qilish uchun ishchi kuchi va texnika ham yetishmaydi. Marhumlarning qavm qarindoshlari, yon atrofdagi aholi ham bunga befarq. Tumanning 1-sektorida joylashgan Tirsak Obod mahallasidagi 60-chi sonli harbiy shaharchadamiz. Mudofa vazirligiga qarashli ko'p qavatli 6 uyda 780 nafardan ziyod aholi istiqomat qiladi. Bu yerdagi kommunal muammolar yechimida hamisha sansolarlik bo'ladi. Tuman hokimligi bu uylar Mudofa vazirligiga tegishli desa, vazirlik esa bu muammolar yechimiga hokimlik mas'ul deydi. Asosiy muammo ular aholiga xususiylashtirib berilmaganida. Aholi vakillarining aytishicha, agar bu uylar xususiylashtirib berilsa, xususiy uy-joy mulkdorlari shirkati tashkil qilinib, shu muammolarni yechish mumkin. Uylarning ahvoli juda achinarli. Deylik, birinchi uyning tom qismi shiferlari singan, qarovsiz qoldi. Ushbu uyning 5-chi xonadoniga kirib, tomdan chakka o'tganini ko'rdik. Yomg'ir yog'ib xonalarini dabdala qilgani kamdek, elektr tarmoqlarida ham qisqa tutashuvlar hosil qiladi. Bu yerda chiqindi tashlaydigan joy ham yo'q. Shu bois aholi chiqindilarni ko'rib turganingizdek, betartib tashlab ketaveradi. Bir chiqindixona qurish masalasida ham o'sha sansolarlik. 3-chi sektordagi Lutfi mahalla fuqarolar yig'ini 1-chi tor ko'chasi yo'llari asfalt qilingan, lekin kanalizatsiya o'tkazish uchun qazilgan joylar chala tashlab ketilgan. Mashinalar harakatlanishi uchun anchayin noqulay holat. Kanalizatsiya qopqoqlari ham yopilmagan. Bu esa yosh bolalar uchun juda xavfli. Chilonzor tumani 2-chi sektor hududidagi eski beshyog'och dehqon bozori 2015-yildan o'z faoliyatini to'xtatgan. Ammo bozor eshiklari lang ochiq, istalgan odam kirib chiqishi mumkin. Faoliyati to'xtagan bozor ichida bo'sh qolgan binolardan esa bemalol foydalanilmoqda. Deylik, Munavvar Qandolat emchijiga qarashli mana bu kichik sexda o'nlab ishchi xodimlar karantin qoidalariga zid ravishda tibbiy qo'lqop taqmasdan Qandolat mahsulotlarini tayyorlamoqda. Qo'l yuvish uchun esa mana bu vannadan foydalanilmoqda. Vannaning esa ahvoli bu. Ishlamayotgan bozor hududida chiqindilar paydo bo'lmoqda. Bu 5 yil oldingi chiqindilarmi yo yangimi? Ochig'i bu savollar ochiq qoldi. Bor gap shuki, bozor ko'rinishi kundan-kunga xarob ahvolga kelmoqda. Bozorning orqa qismidagi mana bu joyni xorijlik bir kompaniya ijaraga olgan ekan. Bu yerda ham sanitariya qoidalari qo'pol tarzda buzilmoqda. Sanuzellar, hammom, oshxona ahvolini aytmasa ham bo'ladi. Chilonzor tumani 3-chi sektorga qarashli Ko'tarma mahallasi 10-chi massivda joylashgan 13-chi uyning 47-chi xonadonida Lyudmila Gniushova yolg'iz o'g'li bilan istiqomat qiladi. Baxtsiz hodisa tufayli farzandi qo'ltiq tayoqqa suyanib qolgan. Jarrohlik amaliyotini o'tkazish uchun esa ularning moddiy imkoniyati yo'q. G'amxo'r qo'shnilar bir necha yil muqaddam bemor bolaga kompyuter hadya qilgan. Bu kompyuter yordamida u turli dasturiy mahsulotlar tayyorlaydi. Ammo bu ro'zg'or tebratishga yetarli bo'lmayapti. Kamiga uy ichi ham achinarli ahvolda. Nahotki nogironligi bor ikki inson istiqomat qiluvchi uydagi ahvol hech kimni qiziqtirmasa. Shayxon Tohur tumanidagi eski Juva dehqon bozori mas'uliyati cheklangan jamiyatiga qarashli bozor hududiga kirish maydoni va hatto bozor ichiga avtomashinalar betartib qo'yib tashlangan. Bozor ma'muriyati rahbarining aytishicha esa mazkur hudud hamda bu yerdagi savdo, ovqatlanish va xizmat ko'rsatish nuqtalari rastalar Toshkent shahar hokimligi huzuridagi munitsipal aktivlarni boshqarish markaziga bevosita bo'ysunuvchi avtopark, Toshkent metropoliteni, shuningdek tadbirkorlarga tegishli obyektlar emish. Bozor mas'ullarining masalaga bizdan nari, ko'ngildan nari tarzidagi bunday munosabati naqadar asosli ekanini albatta vaqt ko'rsatadi. Ayni muammo yuzasidan tuman soliq inspeksiyasi mutasaddilaridan vaziyatga oydinlik kiritish imkonini beradigan ma'lumotlarni so'ragandik, ammo hozirgacha tayinli ma'lumot berilgani yo'q. Nima bo'lganda ham bu atroflarda yuzaga kelgan hozirgi manzara ortiqcha tirbandliklar, xaridorlarga noqulayliklar keltirib chiqarayotgani yetmagandek, odamlar hayot xavfsizligi, yong'in xavfsizligi talablariga umuman javob bermasligi kundek ravshan. Zarurat tug'ilganda bu yerga yong'in o'chirish, qutqaruv, tez tibbiy yordam kabi maxsus xizmatlar mashinalarining o'z vaqtida moneliksiz kirib kelishi uchun imkoniyatning o'zi yo'q. Qolganini o'zingiz tasavvur qilavering. Ustiga ustak rastalarga olib boruvchi yo'llar betartib egallab olingani, xaridorlar harakatlanishi uchun yo'l deyarli qoldirilmagani na umumiy qoidalarga, na karantin talablariga javob bermaydi. Bo'shotgan binolar eski tuskular bilan to'ldirib tashlangan. Kanalizatsiya tizimi izdan chiqqani bois
chiqindi aralash oqova suv shundoq ko'chaga oqizilmoqda. Bu ham yetmagandek, bebaho ne'mat hisoblangan ichimlik suvi ariqlarda oqib uvol bo'lmoqda. Bos ustiga chiqindilar bozorning qoq o'rtasida yoqilmoqda. Mana bu binolardagi elektr simlari ochiq holda osilib yotibdi. Qarovsizlikdan yon atrofni o't o'lan bosgan, chiqindilar uyumi bilan to'lib toshgan. Bozorlarni el-yurt ko'rki, milliy qadriyatlar ifodasi deymiz. Ammo Chorsu bozori va unga tutash hududlar bunday yuksak e'tiroflarga munosibmi yoki yo'qmi, xulosa chiqarish lavhamiz muxlislariga tan. Biz shuni aytishimiz mumkinki, agar tuman va shahar darajasidagi sektor rahbarlari, bozor ma'muriyati rahbarlarida muammoni o'zidan begona qilish o'rniga daxldorlik tuyg'usi, sansolarlik va loqaytlik o'rniga jonsaraklik va jonkuyarlik bo'lganida, poytaxtimizning qadimiy markazida bugun umuman boshqacha manzara kuzatgan bo'larmidik. Kezi kelganda shuni ham aytib o'tish lozimki, 2018-yilda Toshkent shahrini ijtimoiy iqtisodiy rivojlantirish bosh rejasiga ko'ra eski Juva dehqon bozorini kapital ta'mirlash belgilanib, ishlar boshlangan edi ham. Ammo qandaydir sabablarga ko'ra ishlar aro yo'lda to'xtab qolgan. Natijada esa siz ko'rib turganingizdek manzara hosil bo'lgan. Respublika ishchi guruhining o'rganishlari davom etmoqda. Mamlakatimizda ijtimoiy mehnat munosabatlarini tartibga solishning asosiy omili bo'lgan ijtimoiy sheriklikning 5 yillik natijalari. O'zbekiston ta'lim, fan va madaniyat xodimlari kasb uyushmasining 5 yillik qurultoyida bu borada erishilgan yutuqlar tahlil etildi. Eng ulug', eng aziz bayram mustaqillikning 29 yilligi oldidan o'tkazilgan nufuzli onlayn anjuman tafsilotlari muxbirimiz lavhasida. Tarmoq kasb uyushma tashkilotlari respublikamizning ijtimoiy siyosiy hayotida faol ishtirok etib kelmoqda. Masalan, o'tgan yilgi hokimiyat vakillik organlariga o'tkazilgan saylovlarda uyushmaning 18 nafar vakili xalq deputatlari viloyat va shahar kengashlariga deputat etib saylandilar. Respublika kengashiga o'tgan davr mobaynida 526 ta murojaatlar tushdi. 107 nafar fuqaro ishonch telefoni orqali ro'yxatga olindi. Murojaatlarning 161 tasi qanoatlantirildi, 330 tasiga tushuntirish berilib, 9 tasi rad etildi. 16 tasi tegishli organlarga yuborildi. Xalqaro va xorijiy kasb uyushmalari bilan aloqalar yildan-yilga rivojlanmoqda. O'zbekiston ta'lim, fan va madaniyat xodimlari kasb uyushmasi 2017-yilda xalqaro ta'lim tashkiloti rasman a'zoligiga tiklanib, uning hududiy tuzilmasi bo'lgan xalqaro ta'lim kasb uyushmalari Yevropa qo'mitasi bilan uzviy hamkorlikdagi tadbirlarda faol qatnashdi. Sohada erishilgan yutuqlar talaygina. 2018-yilda O'zbekiston Fanlar akademiyasining 40 nafar, o'tgan yili 25 nafar, joriy yilda esa 42 nafar yosh olim va doktorantlar imtiyozli asosda uy-joy bilan ta'minlandi. Ichki va tashqi turizmni yanada rivojlantirish, kasb uyushma faollari bilan madaniy, ma'rifiy va sport sog'lomlashtirish tadbirlarini o'tkazish, moddiy ko'mak berish va rag'batlantirish, xodimlar va ularning oila a'zolarini sog'lomlashtirish, faollar huquqiy bilimlarini oshirishda qator muammo va qiyinchiliklar yuzaga kelmoqda. Bu alohida e'tibor talab qiladi. Shuni inobatga olib, kasb uyushmasi mavqeini yanada oshirish maqsadida ajratib chiqarish yo'li bilan yangi tarmoq tashkilotini O'zbekiston madaniyat ortib boryapti. Uchko'prik tumanidagi Katta Kashkar qishlog'ida yangi mahalla fuqarolar yig'ini binosi qad rostladi. Yana bir xushxabar, endi qishloq ahliga shinamgina kutubxona ham xizmat qiladi. Uchko'prik bu Farg'onada jadal ijtimoiy iqtisodiy rivojlanayotgan hududlardan sanaladi. Mamlakatimiz davlat mustaqilligining 29 yilligi tantanalari arafasida bir necha sanoat korxonalarining foydalanishga topshirilayotgani, aholi ijtimoiy himoyasiga yo'naltirilgan obyektlar qurib bitkazilayotgani fikrimiz dalili bo'la oladi. Masalan, kuni kecha Uchko'prik tumani Katta Qashqar qishlog'ida mahobatli qishloq ko'rkiga ko'rk qo'shadigan mana bu ikki qavatli bino qurib bitkazilib, aholiga tuhfa etildi. Mana shu binoda nafaqat mahalla fuqaro yig'ini xalqimizni dardiga malham bo'la oladigan qishloq vrachlik punktini faoliyat ko'rsatishini o'zi xalqchillikni, xalqqa bo'lib turgan prezidentimizni, hukumatimizni e'tiborini bir namunasi deb bilaman. Ishonchim komil. Masalan, nafaqat bu Katta Qashqarda, Uchko'prikda o'nlab mahallalarida shundayda ko'rkam binolar qad ko'taradi. Kirsangiz dilingiz yayraydi. Mana bu xonada kutubxona joy oldi. Undan keyin profilaktika inspektori, mahalla raisining tadbirkorlik va tomorqa masalalari bo'yicha o'rinbosari, oqsoqollar xonasi joylashgan. Ikkinchi qavatda esa rais, xotin-qizlar masalalari bo'yicha mutaxassis kabinetlari hamda majlislar zali o'rin olgan. 39 nafar fuqarolarimiz temir daftarida hozir shu kunda 12 ta qoldi. Ularda temir daftardan chiqarish uchun avvalam bor qishloq joyi bo'lganligi uchun
qishloq yerlaridan unumli foydalanish maqsadida takroriy ekinga yer ajratdik. Bizni qishloq 85-90% limonariya bilan shug'ullangan uchun limonariyalar qurildi, kredit hisobiga chorva hayvonlari berildi. Har bir fuqaromiz uchun har kuniga biz javobgarmiz. Yangi koshona davlat ijtimoiy sheriklik asosida barpo etildi. Endilikda uning ikkinchi qismida qishloq vrachlik punkti ham joylashyapti. Uchko'prikda esa bunday xayrli amallarning ko'lami keng. Masalan, aholiga birlamchi tibbiy xizmatni yaqinlashtirish va takomiliga yetkazish maqsadida mahalliy byudjetdan mablag' ajratilib, tuman tez tibbiy yordam binosi rekonstruksiyadan chiqarildi hamda foydalanishga topshirildi. Markaziy shifoxonaga esa mahalliy tadbirkorlar homiyligi bilan 2 ta kislorod konsentratori hamda aravachalar hadya etildi. Konsentratorlar yuqumli kasalliklar shifoxonasiga berilsa, aravachalar shoshilinch tibbiy xizmat bo'limiga topshirilmoqda. Farzandlarimiz ta'lim va tarbiyasiga qaratilgan muassasalar ham yoz oylari davomida ta'til qilib qo'yildi. Hamda ular mehnat jamoalarida karantin talablariga rioya etilgan holda mustaqillik tantanalari tashkil etilmoqda. Mahalliy hokimlik va kasaba uyushmalari tomonidan tayyorlangan rag'batlantiruvchi mukofot va esdalik sovg'alari topshirilyapti. Muhimi, sen qudrat manbai, sadoqat maskani, jonajon O'zbekiston shiori bugun mamlakatimizning ajralmas bo'lagi bo'lgan uch ko'prikda ham hamyurtlarimiz qalbidan chuqur joy oldi. Hamda ularni kelajakka shaxdam qadam qo'yish sari undamoqda. Shu kunlarda 30 dan ortiq davlatning qurolli kuchlari ishtirok etayotgan xalqaro armiya o'yinlarida O'zbekiston Respublikasi Mudofaa vazirligining 16 ta jamoasi vatanimiz sharafini munosib himoya qilmoqda. Rossiya Federatsiyasining Voronej viloyatida o'tkazilgan avtozirhli texnika ustasi musobaqasida mamlakatimiz harbiylari faxrli 3-chi o'rinni qo'lga kiritdi. Bu albatta tizimda olib borilayotgan islohotlarning natijasi. Mana shunday quvonchli kunlarda Jizzax viloyatida Mudofaa vazirligiga qarashli yangi harbiy qism ham foydalanishga topshirildi. Shu kunlarda dunyoning 5 ta davlatida o'tkazilayotgan armiya o'yinlarida harbiylarimiz vatanimiz sharafini munosib himoya qilishmoqda. Rossiya Federatsiyasining Voronej viloyatida o'tkazilayotgan avtozirhli texnika ustasi musobaqasida o'zbek o'g'lonlari yakka poyga, texnik xizmat ko'rsatish ustaxona ekipajlari, sardorlar bellashuvi hamda estafeta kabi shartlarda g'oliblik sari kurash olib bordi. Vakillarimiz mazkur musobaqada ilk bora ishtirok etishiga qaramay, faxrli 3-chi o'rinni qo'lga kiritdi. Bu birgina jamoamiz qo'lga kiritgan yutuq. Hali oldinda yana 15 ta jamoaning zafarli odimlari turibdi. Albatta, so'nggi yillarda mamlakatimiz qurolli kuchlarining nufuzi xalqaro maydonda tobora ortib bormoqda. Bunda harbiy qismlarning o'quv moddiy bazasi, harbiy shaharcha va poligonlarning infratuzilmasi kundan kunga yangilanib borayotgani, harbiy xizmatchilarga qulay shart-sharoitlar yaratish, ularni ijtimoiy qo'llab-quvvatlashga oid davlat dasturlari hayotga tatbiq etilayotgani amalda o'z isbotini topmoqda. Markaziy harbiy okrugining Jizzax garnizonida joylashgan mazkur harbiy qism ham zamonaviy infratuzilmalar asosida qad rostladi va istiqlolimizning 29 yilligi arafasida foydalanishga topshirildi. Ushbu harbiy qismning 1 yil oldingi ko'rinishi bilan bugungisining o'rtasida osmon bilan yercha farq bor. Ma'naviy eskirgan o'quv xonalari, pastqam yotoqxonalar o'rnini bugun zamon talablariga javob beradigan barcha qulayliklarga ega bo'lgan binolar egalladi. Bugungi kunda muhtaram prezidentimiz, qurolli kuchlarimiz oliy bosh qo'mondoni Shavkat Mirziyoyevich Mirziyoyev tomonidan qurolli kuchlarimizda olib borilayotgan islohotlar, Mudofaa vazirligi rahbariyati tomonidan harbiy qismlarda jangovar shaylikni oshirish, harbiy xizmatchilarning yashash sharoitlarini, oila a'zolarining yashash sharoitlarini yaxshilash bo'yicha olib borilayotgan mehnatlarning, ishlarining samarasini mana bugun mana shu harbiy shaharchada ko'rib turibmiz. Umuman barcha ta'minot xonalarini ko'rib biz shunday xursand bo'lyapmizki, qani edi biz ham hozir yoshligimizga qaytsak-ku, mana shunday harbiy qismda bor kuch g'ayratimiz bilan shu yurtimizni himoyasi uchun xizmat qilsak. Qariyb 40 gektar maydonda barcha qulayliklarga ega shtab binosi, tibbiyot punkti, yotoqxonalar, ma'naviyat va ma'rifat markazi binolari yangidan barpo etildi. Harbiy xizmatchilarning jangovar tayyorgarlik intensivligini hamda harbiy xizmatchilarni amaliy ko'nikmalarini oshirish maqsadida kichik artilleriya, muhandislik, avtomobillarni boshqaruv o'quv maydonchalari faoliyati yo'lga qo'yildi. Ushbu zamonaviy sport shaharchasi hamda sport zali harbiy xizmatchilarning jismoniy tayyorgarligini uzluksiz oshirib borish imkonini yaratadi.
Mazkur o'quv binosida harbiy xizmatchilar 25 dan ortiq mutaxassislik bo'yicha ta'lim olishadi. Zamonaviy o'quv trenajyorlari esa ularning amaliy ko'nikmalarini mustahkamlashda o'ta muhim. Qabul. Biz turgan zarba nayza trenajyori minomyot seksiyasi hisobining jangovar harakatlarni imkon qadar real sharoitga yaqinlashtirilgan tarzda olib borishga imkoniyat yaratadi. Qisqa fursatda yangi qiyofa kasb etgan harbiy qismning ochilish marosimida Mudofaa vazirligi rahbariyati, Jizzax viloyat hokimligi davlat va jamoat tashkilotlari vakillari ishtirok etdi. Tadbirda ta'kidlanganidek, bugun davlatimiz tomonidan olib borilayotgan islohotlar aynan mudofaa tizimida ham ko'zga tashlanmoqda. So'nggi yillarda nafaqat harbiy qism va muassasalarda bunyodkorlik ishlari olib borilyapti, balki yurt himoyachilarining jangovar tayyorgarligini oshirishga ham alohida e'tibor qaratilmoqda. Tadbir davomida xizmat faoliyatida yuqori natijalarga erishgan, alohida o'rnak va tashabbus ko'rsatgan bir guruh harbiy xizmatchilar navbatdagi harbiy unvon, faxriy yorliq va qimmatbaho sovg'alar bilan taqdirlandi. Bu yerga kelib, harbiylarga yaratilgan imkoniyatlarni ko'rib juda ham xursand bo'ldim, quvondim, faxr tuyg'usini tuydim. Men ham kelajakda xuddi shu kasbning egasi bo'lmoqchiman. Vatanimizni rivojlanishiga o'z hissamni qo'shmoqchiman. Shu kuni mehmonlar e'tiboriga artilleriya estafetasi musobaqasi ham namoyish etildi. Harbiy xizmatchilar musobaqa davomida o'z mahoratlarini amalda sinovdan o'tkazdilar. Siz Axborot 24 dasturi bilan tanishdingiz. O'zingiz va yaqinlaringizni ehtiyot qiling. E'tibor uchun tashakkur. Salomat bo'ling.